YouTube'da kette mi Rüstem Ege? Hop, assalomu alaykum yana bir marta. Hammaga xayrli kech va yaxshi kayfiyat tilab qolamiz. Bizni YouTube orqali kuzatayotgan do'stlarimizga eslatib o'tmoqchimiz. Birinchi qismini ham albatta ko'rib chiqinglar. Temurbek Atxamov Najot ta'lim o'quv markazini asoschisi va rahbari juda ko'p foydali maslahatlarni berdi. Xo'p, va eslatib o'tamiz. Mana shu YouTube orqali birinchi qismda berilgan videoni ostidagi kommentariyalarni biz dushanba kungacha kuzatib boramiz. Xudo xolasa mana shu kommentariyalarni orasida eng yaxshi motivatsion xat egasini bu yerga chaqirib, bepul qatnashish imkoniyati yaratib beriladi. Xo'p, kimlar qatnashishi mumkin desa, ilgari hech biron marta M-Factor tadbirlarida qatnasha olmagan, lekin juda ham qattiq qatnashish ishtiyoqi bor bo'lgan insonlar nima uchun biz sizni taklif qilishimiz kerak ekanligiga bir chiroyli javob bersanglar, xudo xolasa yaxshi bo'ladi. Hozirda biz tadbirimizni ikkinchi qismini anons bilan boshlaymiz. Odilbek aka, kelurasiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Odilbek akam PDP o'quv markazini asoschilari va rahbarlari. Odilbek aka, keyingi hafta bizni qaysi mavzudagi tadbir kutib turibdi va unda nimalar haqida gap ketadi va bu tadbirda kimlar qatnashishi kerakligi haqida fikrlaringizni aytsangiz. Qabul qilasiz. Shavkat aka, rahmat. Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli akalar, do'stlar. Xudo xolasa keyingi hafta chorshanba kuni klassik biznesni onlayn o'tkazish bo'yicha suhbatlashamiz, gaplashamiz. Bu yerda men o'zimni praktikamdan kelib chiqqan holatda ma'lumotlar berishga harakat qilaman. Ya'ni biz karantin boshlangandan bor yo'q bir 18 kun o'tmasdan hamma klassik biznesimizni ko'p qurilishini onlayn o'tkazdik va bu yerda biz ko'rdikki, bu onlaynda har doim masalan qilayotgan ishimiz emasdek bir yangi savdo kanallarini qo'shishimiz kerak ekan va hozirga kelib umumiy demak auditoriyamizni 40%dan ortig'ini onlaynda olishyapti va menimcha O'zbekiston uchun bir fenomen bo'ldi deb o'ylayman. Bir 2 milliarddan ortiq оборот bo'ldi bu onlayn yo'nalishda o'zida. Endi odatiy bizneslarga keladigan bo'lsak, ya'ni xizmat ko'rsatish bo'ladigan bo'lsa bizani, ya'ni mahsulot sotishda qanaqa qilish mumkin? Xo'p, mahsulot sotishda O'zbekistonda bir to'liq ma'lumotlar mahsulotlar yetkazib berish uchun bir katta bir muammo bor. Ya'ni bularda dostavka, ya'ni kurier sistemasi hali juda ham bir zo'r ishlayotgan kurier sistemalari qiyin. Masalan, muddatlari ham bir haftagacha boshqa. Va O'zbekiston uchun yana bitta katta nima aytishimiz mumkinki, platformalardan bir skladlarni avtomatlashtiradigan va o'zimizni bizneslarimizga to'g'ri keladigan bir sklad sistemalarini, ya'ni skladga tegishli bo'lgan platformalar yo'q. Agar bu narsa ham qilinadigan bo'lsa, bu juda yaxshi yechim bo'ladi. Va biz mahsulotlarimizni faqatgina bot yoki bo'lmasam applar yoki plaginlar orqali emasdi, ma'lum bir marketplace'lar bor. Masalan, dunyoga mashhur Alibaba'ni ko'pchilik biladi yoki bo'lmasa Amazon'ni bilasizlar. O'zbekistonda shunga o'xshagan marketplace'lar yo'q. Agar shunaqa marketplace va yaxshi skladlar bilan integratsiya qilinadigan yo'nalish bo'ladigan bo'lsa, bemalol O'zbekistonda ham bir mahsulotlarning aylanmasi yuqori bo'lishi mumkin. Xo'p, endi ma'lumotlarimizni umuman biznesimizni onlaynga o'tkazganimizdan keyin ikkita bir kompaniya oladigan bo'lsak, birinchi kompaniya hali hech qanaqa standartlarga olib kelinmagan, hamma narsa hali qog'ozda, hech qanaqa polisiylar ishlab chiqilmagan holat. Bular katta xatosi shundan iboratki, to'g'ridan to'g'ri tizimlashtirishga kirib ketib qoladi. Bu yerda muammolar kelib chiqadi. Ungacha bo'lgan jarayon bor, ya'ni standartlarga olib kelish, polisiylarni ishlab chiqish, undan keyin bir tizimlashtirish mumkin bo'ladi. Endi tizimlashtirmoqchiyammiz. Bu yerda ham oldimizda masala turadi. Buni o'zim qilaymi, kimgadir outsource'ga beraymi yoki bo'lmasam tayyor yechimlardan foydalanaymi? Uchala yo'lni ham ko'rib chiqamiz. Qaysi holatda o'zimiz qilishimiz kerak, qaysi holatda outsource'ga berishimiz kerak, qaysi holatda oddiy bir hani $10, $15, $20 dollarlik tayyor SaaS model deymiz, subscription modeldagi
demak applardan foydalanishimiz mumkin. Shularni batafsil ko'ramiz, xudo xolasa keyingi tadbirda shuning ichidagi bir detallarni yoritamiz va o'zimni tajribamdan kelib chiqib IT teamni qanday qilib tashkillashtirish bo'yicha ham endi auditoriyadan kelib chiqamiz asosan. Men auditoriyadan kelib chiqib shu biznesni tizimlashtirish bo'yicha nimada optim bo'ladigan bo'lsa, shularni xudo xolasa batafsil ulashishga tayyorman. Hammaga rahmat. Rahmat Odilbek aka. Ishlaringizga rivoch. Keyingi chorshanba kuni kutib qolamiz va bizni kuzatib turgan YouTube tomoshabinlariga ham aytmoqchimiz, agar kimgadir qiziq bo'lsa, albatta 802-00-88-99 kodi bilan qo'ng'iroq qilib, bu tadbirga ro'yxatdan o'tish mumkin bo'ladi. Timurbek, tadbirimizni ikkinchi qismini boshlaymiz, xudo xolasa. Kliker qaniga yigitlar. Qayerga keladi yozi? Hamma sizga ma'lumotlar, esdan chiqib qolmadingiz-da. Hop. Endi bittalab ko'rib chiqamiz hozir. Demak, tushundik. Biz SMMC deb aytadigan odamlar, shu odamlar o'zi hammasi 8 ta odam eng kamida ishlaydigan odamlar. Biz bundan ham eng qisqartirsak mana shu bo'lim bo'lish kerak eng kamida. Bu bundan tashqari bo'lgan bo'limlarda hammasini outsource qilish mumkin. Agar bundan ham kamaytirish mumkin desa, mana shu 3 ta odamni qoldirish kerak. Bu qolgan hammasini yana outsourcing qilish mumkin. Lekin eng kamida shu 3 ta odam kompaniyada bo'lgani maqsadga muvofiq. Shu odamlar bo'lishi shart. Xo'p, yo'q, mana bu yerda mana shu joygacha, ya'ni content manager, copywriter hamda community manager. PR targetologni ham outsource qilish mumkin. Unda ham g'oyani to'g'ri taqsimlagan holatda, g'oyani aniq tushuntirgan holatda dizaynerni ham, montajyorni ham, motion graphicsni ham, operatorni ham outsourcing qilib ishlatish mumkin, ya'ni tashqaridan ishlatish mumkin. Xo'p. Xarajat to'g'ri, biz xarajat noto'g'rida yana xarajat deb aytyapsiz-da. I? Ya hozir uni ko'rib chiqamiz, bor-ku. Agar shu 2 ta 3 ta odam shu hamma ish chiqsa nima bo'lardi? Jarayon ham bor. Loyiha rahbari kimligini ham ko'rib chiqdik. PR kim? Ya'ni umumiy kompaniyaning odamlarining tashqi va ichki hissiyotida aynan shu kompaniyani qolganlardan ko'ra ustuvor ekanini yashirin tarzda reklama qilish bu PR deyiladi. Ya'ni PR nima? Biz ko'pincha nimani tushunamiz? Telegramda reklama beramiz-ku. Qisqacha ko'rinishi shu PR. Telegramda turli kanallarda hozir kimdir menga savol berdi, o'sha Telegramda reklama qilish bo'yicha kim savol berdi? Yana hozir tanaffusda kimdir aytdi, ya'ni reklamani qayerda qilay? Men quyosh panellari bilan shug'ullanaman deb aytishdi. Hozir ha, tepada ekan akamiz. Quyosh panellari bilan shug'ullanuvchi kompaniya, misol uchun kanallari dodasi degan Telegram kanalda reklama qilishi bu noto'g'ri. Yoki Xushnudbek ekani kanalda reklama qilish bu noto'g'ri. Ya'ni Xushnudbek ekani o'zini auditoriyasi bor. Ular abituriyent hamda talabalar. Misol uchun deylik, WTV.uz degan blogger bor. Unda nisbatan auditoriyasi yuqori bo'lgan qatlam o'tiradi. Odam kam bo'lishi mumkin, lekin reklama shuning uchun qimmat. Agar shu yerda reklama berilsa, bu boshqacha bo'ladi va PR'da qayerga qanday yo'naltirishni ham bilishimiz shart. Ko'pchilik biz reklama qilish kerak ekan deymiz, istagan kanalga reklama beramiz. Foydasi bo'lmasa u kerak emas. Misol uchun yangiliklar saytida ham nimani qachon qayerda reklama qilishni ham o'rganishimiz kerak. Bu eng katta bilim. Nimani qayerda qachon reklama qildira olsangiz, eng katta bilimni o'rgangan bo'lasiz. Uni o'zini o'rni bor. Xo'p, content manager loyiha rahbarini berilgan vazifasidan kelib chiqib, ideya o'ylab topish va uni realizatsiya qilishda bevosita ishtirok etuvchi shaxs. Ya'ni mana shu odam loyiha rahbari bu tarafga beryapti, marketing departamentiga. Ko'pincha marketing departamenti bo'lim rahbari content manager bo'ladi. Ko'pincha. Ya'ni shu odam bo'ladi. Kontentni o'ylab, loyiha rahbari aytgan narsani o'ylab, jamoaga realizatsiya qilish uchun jamoaga ish taqsimlaydigan odam. Xo'p, community manager ijtimoiy tarmoqlardan kelgan xabarlar, bildirish nomalarini birma-bir brendning nomidan javob beruvchi shaxs. Sababi odamlar bilan aloqa qilish emas, munosabat o'rnatish kerak. Xo'p, bu yerda qanaqa bo'lish kerak? Agar sizda alohida community manager ishlasa, bitta xabar yozilgandan keyin yoki bitta komment yozilgandan keyin normal kompaniyada 1 soat ichida javob berilishi kerak. Misol uchun deylik, community managerda ish vaqti 9 dan 9 gacha. Kechqurun 9 dan keyin nima bo'ladi degan savol bor.
Kechqurun 9'dan keyin berilgan savollarni ertalab 10'dan keyin men kechqurun masalan deylik kimdir 9 10'da komment yozdi. Bu ish vaqti hisoblanmaydi, ya'ni unga javob berishga majbur emas community manager. Ertasi kuni deylik ish vaqti soat 9'dan boshlanardi, agar 10'dan keyin o'tib ketib qolsa va u 10gacha javob bermasa shu xabarga, unda community manager aybdor hisoblanadi. Ya'ni biz kechqurunda ish vaqti bo'lmagan vaqtda ish vaqti hisoblanmaymiz. O'rtacha 1 soat ichida javob berilish kerak. Bu normal kompaniyada bo'ladigan holat. Biz o'zimiz ham kompaniyada shuni talab qilamiz. Xo'p, targetolog Instagram, Facebookda auditoriyani aniqlagan holda internet orqali reklamani aylantirib beruvchi mutaxassis. Nimani qayerda ko'rsatish? Hozir men aytdimki, Glam bilan shug'ullanuvchi biznes egalari, ya'ni nima uchun men Glamingizni ko'rmaganman? Men auditoriya hisoblanardim-u deyapman. Targetologda bu yerdagi muammosi bor, ya'ni balki auditoriyani to'g'ri aniqlay olmagandir. Kimga qachon ko'rsatishni, misol uchun tavsiya aytishim mumkin sizga. Deylik, ovqat bilan shug'ullanadigan men oshxona deylik, misol uchun men tamaddixona. Uni reklamasi kechqurun 2'da ko'ringanda foydasi yo'q menga. Menga soat kunduzi soat 11'da, 12'da, 1'da ko'rinsa zo'r, keyin kechki payt 5'da, 6'da, 7'da ko'ringani zo'r. Ya'ni o'zi oshqozon qitiqlaydigan vaqt bo'ladi, xuddi shu paytda reklamani ma'lum bir muddatga yoqib qo'ysa bo'ladi. Ya'ni kechqurun 2'da ko'ringani bilan uni foydasi yo'q menga. Ya'ni u haqida o'ylamayman ham-da u paytda. Ya'ni nimani qayerda qanday ko'rsatuvchi targetologning ham vazifasi katta. Buni ham outsource qilsa bo'ladi qaysidir o'rinda. Grafik dizayner, ijtimoiy tarmoqlardagi postlar, umuman olganda kompaniyaning dizaynga oid vazifalarni bajaruvchi shaxs. Mana shu odam grafik dizayner deyiladi. Biz hozir hammasini bitta odamdan so'raymiz shu ishlarda. Mana agar siz istayotgan holatda nima bo'ladi? Tasavvur qiling, sizning kompaniyangiz bor. Agar bitta odam shuncha ish qilsa, 10% ni ashu loyiha rahbarligiga, strategiyaga 10% ishini, content managerlikka 10% ishini, copywritingga 10%, targetologga 10%, PR menejerga 10% o'zi qila olmaydi ham bu ishlarni-ku. Agar bo'lganda hamma ishni 10% 10% dan qilishi mumkin. Agar qila olsa, professional haqiqatan zo'r mutaxassis bo'lsa, bu buning uchun kamida 2 yil ishlash kerak u odam. 10% dan bo'ladi. Agar har bittasiga alohida odam bo'lsak, mana 100% ish bo'ladi. Agar ishni to'g'ri taqsimlay olsak odamlarga jamoaga. Bitta odam qilsa qanaqa bo'ladi? Biz hozir xarajat deb ko'rayotganimiz xato bo'lyapti-da. Fikrida o'zgartirishimiz kerak. Buni investitsiyada hisoblashimiz kerak-da. Avval tikib ko'raylik, keyin natija bo'lmasa, keyin yana o'zimizdan olib kelishimiz kerak. Chunki tikilgan paytda strategiya noto'g'ri bo'lgan bo'lishi mumkin. Ya'ni mana pul agar bitta odam qilsa bunaqa natija bo'ladi. Agar har bitta inson o'zini o'rniga o'tirsa, xuddi shunaqa natija bo'ladi. Copywriter 100% copywriter bo'ldi, faqat copywriting bilan shug'ullansin, faqat matn yozsin va o'sha soha bo'yicha professional bo'lsin. Targetologmi xuddi shu bo'yicha, content managermi shu bo'yicha. Alohida mana qarang, misol uchun faqat storiyani joylash uchun ham alohida odam qo'yilyapti-da, hatto ba'zi o'rinda. Faqat storiya yoki TikTok bilan shug'ullanish uchun. Xo'p. Men hozir mana bitta narsani ko'rsatmoqchiman. Iloji bo'lsa men Infactadan o'zidan iltimos qilaman, agar komandani o'zini ham ko'rsatsin kadr ortidagi odamlarni. Bu mendan Hasan aka Husan aka rozi bo'lishadi buni ko'rsatganim uchun. Xudo xolasa Infactor jamoasini qanday orkestrada ishlashi bu. Faqatgina bitta sizga bugun mediada ishlayotgan odamlar mana shuncha kamida 25 ta kadr ortida odam bor. Biz ularni ko'rmaymiz. Bu hatto mana e'tibor bering. Mikrofonni ushlab turish uchun alohida odam tayinlangan. Siz qo'lingizni ko'tarsangiz avtomatik mikrofonda borishadi. Ya'ni shu darajada alohida e'tibor berilgan va mana shu joyda o'tiribdi ular. Mana bu yerda proyekt direktordan keyin proyekt menejer turibdi. Proyekt menejer ham 4 ta bo'limga iborat. SMM, design, media, rejissorlik. SMM o'zi ham yanashtirib nechtadir bo'limlarga bo'linib ketyapti. Dizaynda o'zi ham bo'limlarga bo'linib ketyapti. Mediyani o'zi bo'limlarga bo'linyapti. Rejissorlikni o'zi bo'limlarga bo'linyapti. Bu yerda jamoa a'zolari turibdi. O'rtacha 25 ta odam ishlar ekan. Buni men bir oy oldin bildim. Ya'ni to'g'ri, bu xato bor, lekin xato bo'lishligini hisobini oling. Misol uchun biz hozir Najotdanni jonli efir qilsak bor-ku, rost biz bunaqa qila olmaymiz. Agar siz ham qilsangiz qila olmaysiz. Bu yerda shuncha texnika turibdi va jonli efirdagi protsessni nazorat qilish juda qiyin-da. Ya'ni qanaqa? Misol uchun bitta kes aytaman. Hozir kimdir qo'lini ko'taramasdan mikrofonni gapirib olsa, kimdir aybdor bo'lib qoladi. Va bu yerda jamoani aybi yo'q-da, lekin aybdor. Tushunyapsizmi? Media xuddi shunaqa ishdi. Ovoz eshitilmay qoladi. Bu yerda turgan odam aytadi: ovoz eshitilmadi-yu deydi. Tushunyapsizmi? Lekin bu yerda kimdir aybdor bo'lib qoladi. Ilojsiz, ya'ni
proses şu darajada köp ki, aynısı jolli efir bo'layotgan paytda, hozir kimdir bizi ko'rayotgan bo'lsa bilsin, buni uchun bitta jolli efirda nazorat qilish uchun 25 ta odam doimiy to'xtovsiz qarab turadi. Agar iloji bo'lsa, kadr ortini ham ko'rsatsa yaxshi bo'lar edi bitta kamera. Ko'pchilik ko'rsin shu narsani. Ya'ni qiyin bo'lishligini bilsin. Bu oson emas ekan. Aynan mana shuncha mana infaktor shuncha pul tikyapti-ku. Asosan to'g'ri, bu yigitlar pul uchun ishlamaydi, lekin buni Z avlodda ham ishlatishini bilaylik. Bular siz uchun hali masalan 10 million beraman desiz ham u joyda ishlamasligi mumkin. Ularga qadriyatlar va o'sha joyda qadr topishi muhim ko'pincha. Yangi pokoleniya xuddi shunaqa odamlar, ularga ja pul unchalik qiziq emas. O'sha joyda rivojlana olishligini muhim deb hisoblaydi va brend joylarida ishlashni o'zi uchun muhim deydi. Masalan, bugun bitta bolaga infaktorda ishlash o'zi uchun zo'r nima beradi-da, men infaktorda ishlayman deb deb gapiradi. U boshqacha bir tuyg'u beradi yoshlar uchun. Bu to'g'ri narsa bu narsa. Ya'ni yosh hozir yosh avlod shunaqa, u uchun pul emas. U ana shu joyda rivojlanib olishligi muhim va biz shunaqa imkoniyat yaratib berishimiz kerak. Bunaqa imkoniyat yaratib berishimiz uchun brend mashhur bo'lish kerak. Brendni mashhur qilishning eng oson usuli media. Misol uchun. Mana bugun hali Murodxon Nazarovlar ham YouTube'ga, TikTok'ga nima uchun kiradi masalan? Buni hisoblaylik. Vaholanki qurilish haqida gapirganini men ko'rmadim Murodxon aka. YouTube'da ham faqat o'zining qadriyatlari jamoa bilan ishlashdagi yoki yoshlarga maslahatlarini ko'rib boryapman. TikTok'da ba'zi videolari bor, qurilish haqida qo'ygan, lekin juda kamdan-kam qo'yiladi. Ya'ni hozirgi ba'zi biznes egalari mana biznesimga bu kerakmi-kan deb aytayapti. Xo'p, biznes sizga kerak bo'lmasa ham sizga kerak. Biznes rivojlanish uchun bo'lsa ham sizga kerak. Agar kimdadir savol bo'lib qolsa, bemalol qo'l ko'tarib savol berish mumkin. Mana infaktorda qancha odam ishlaydi shu bo'yicha. Ya'ni har bitta bo'lim ichida kimlar bor? Bu men ko'rib turganlarim, ba'zilar tashqaridan turib ishlar ekan, ya'ni umuman onlayn turib ham ishlar ekan. Mana shu yigitlar uchun bitta qarsak chop qo'yaylik. Temur bey, maylimi shu joyda bitta savol berib ketsam? Xo'p. Xo'p. Qarangda shu jamoalarni shakllantirdingiz ham deylik-da, shakllantirdingiz. Kelganida sizga men hozir aytib o'tib ketganingizdek, ming zo'r o'qigani bilan bu yerda siz shakllantirib olishingiz kerak bo'ladi deysiz-ku. Shakllantirib olganingizdan keyin qo'lidan ish kelib qolsa ketib yuboradi degan nimasi bor-da ba'zi birlarda. Mana shu narsani masalan o'zingizda olib qolish uchun nimalar qilish kerak? O'zingiz qanaqangi nima qo'llaysiz bu uchun? Men o'zimda bo'lgan ba'zi bir xodimlar bo'lgan, kelishgan ishlashadi, masalan 2 yil normal o'ziga yarasha stajda olganda bo'ldi $200 normal bu, ya'ni mendan ko'ra, ya'ni $200 senga menda ishlagin desa ketib olgan odamlar bo'lganda. Keyin men shu zo'mimi ko'rib bildim, ketib qolish bu tabiiy jarayon ekan. Va o'zi bu narsa ko'proq HR'ga ham bog'liqda, lekin ya'ni HR agar qadriyat so'ri odamni ishga olishiga ham bog'liq bo'lgan jarayonda va kimdir ketib qolsa buni tabiiy qabul qilish kerak ekan. Va lekin yana bitta narsa, o'sha odam biz nima qilamiz? O'zi umumiy va bilaman, ya'ni kimdir biz uchun hali ma'lum bir ma'noda moddiyat uchun ham ishlamasligini bilaman. Ya'ni to'g'ri yuqori maosh oladi bizda jamoada ishlayotgan yigitlar, lekin faqat moddiyat ushlab turmasligini bilaman. O'zaro qadriyatlar ham ushlab turilishi kerak komandada. O'zaro qadriyatlar va yana bitta narsa, doim komandadagi xodimlarni doim rivojlantirib borish kerak. Hozir aytdim-ku, bitta odam maksimal darajada 6 oy bitta bo'limda ishlasin, xolos, keyin yuqoriga ko'tarilsin doimiy. 6 oy. Shunda ham jamoani ushlab qolish osonroq bo'ladi. 6 oy bitta bo'limda ishlasin, keyin boshqa bo'limga o'tsin. Boshqa ishga. Ya'ni hozir aytdim-ku, bitta SMM uchun shuncha ish qilishi mumkin. Community managerdan boshladi. Community manager bo'lib, masalan, 3 oydan 6 oygacha yurdi. Undan keyin copywriterlikka o'tdi. Unda ham qanchadir muddat yurdi. Content managerlikka o'tdi. Keyin bu yoqqa o'tdi. Sekin-sekin bu jarayon o'rtacha 2 yil, 3 yil vaqt olib qo'yadi. Mana shu usul yaxshiroqmikan deb hisoblayman. Ya'ni bitta joyda, bitta o'rinda to'xtovsiz bir xil harakat qilish ham inson zeriktirib qo'yishi mumkin. Bu tabiiy jarayon. Timur aka. Va yana bitta narsa. Xo'p, yana bitta narsa. Yana to'g'ri bittasini to'g'ri tushuning. Haqiqatan bitta insonni tajribasi oshib bo'ldimi? Tajribasi patologiya yetib bo'lgandan keyin yo' oyligini ko'taring, yo' ya'ni o'zi ketishga harakat qiling. Nima uchun? Tasavvur qiling. To'g'ri, 6 oy avval kelganda hech narsani bilmasdi. Endi bildi nimanidir. Misol uchun,
Qarasa siz 200 dollar beryapsiz de, kimdir tashqaridan aytyapti. Sandaqa mutaxassisga men 400 beraman deyapti. Misol uchun. Bu yerda rostdan birinchidan rostdan oylikni ko'tarish kerak. Birinchidan, keyin avvalo u balani o'zi qadriyatli ham bo'lish kerak-da. Yo'q, misol uchun, mana faqat summa bog'lab turmaydi bu yer bilan degan narsani balani o'zida ham bo'lish kerak-da va bu ishga olishga ham bog'liq bo'lgan jarayonda. Va biz shu narsa uchun nima qildik? Ishga olishda hozir ikki bosqichlik qilib qo'yganmiz. Men misol uchun men agar najot ta'limda har doim eng yaxshi bituvchilarni o'zimiz deb qolamiz. Hozir men o'zim kecha joriy qilgan narsa, agar buni HR menejerimiz ham joriy qildi, men o'zim uchun ham joriy qildim. Agar najot ta'limda ustozlardan birortasi najot ta'lim uchun birorta kadr olib qolsa, men 100 dollar beraman dedim har bitta bola uchun. 100 dollar har biri uchun. U qachon bo'ladi? Biz ikkita bosqichlik qilib ko'rdim. Shaxsan o'zimni bo'limimga qo'shilish uchun, ya'ni administrativ bo'lim deyman, men media jamoani. Chunki hamma ishlarda o'sha orqali ommaga yopib chiqamiz. Ommaga yopib chiqadigan joyimiz bitta joy. Va o'zim o'sha bo'limga rahbarlik qilaman. Xo'p, biz nima qildik? Hozir tashqi va ichki test vaqti deb hisoblab qo'ydim. Tashqi test, ya'ni bir oy davomida ishlaydi. U tashqi testda bo'ladi. Tashqi test va ichki test 3 oy davom etadi. Ya'ni 4 oy ishlagan odamnigina jamoaga qo'shyapmiz hozir. Biz ya'ni shu ketib qolmasligini oldini olish uchun qadriyatimiz bir-biriga mosmi yoki yo'qligini bilishlik uchun 4 oygacha to'g'ri tashqi testda olib olmaydi, ichki testda olib oladi, lekin jamoa a'zosi bo'lmaydi. Va yana bitta narsa, men hech qachon xodim deb gapirmayman. Rostdan jamoa deyman va rostdan jamoa bo'lish harakat qilamiz maksimal darajada. Ya'ni kim bilandir tanishtirsam ham bu xodim yoki falonchi deyman, jamoamiz a'zosi deb aytaman. Bugungi avlodga unaqa muomala qilish ham birinchi noto'g'ri, ya'ni va maksimal darajada rostdan jamoa bo'lish harakat qilish kerak. Bu ham yaxshi nima tajriba olib kelar ekan. Temur bey, savol bersam bo'ladimi? Xo'p. Mashhadda bo'limda birinchi oy ishlaydigansiz. U bo'limdan keyingi bo'limga o'tish uchun qanaqadir qobiliyatlar talab qilinadimi yoki qanaqa summasi bormi o'sha yerga intilish uchun? Yo, o'zi bilinadi o'zi. O'zi sekin feedback berishni boshlab qoladi kooperatorga, community manager. Misol uchun shu matnda shunaqa yozinglik, odamlar shunaqa narsani so'rayapti-da deydi. O'zi bilinadi o'zimda vaqt o'tishi bilan, ha bu odam bunga loyiqroq ekanda deysiz. Va yana doim ikkinchi keyingi shogirdlar doim tayyor turish kerak deb yo'rda. Kimdir rivojlanishga to'sqinlik qilmaylik, o'smoqchimi, o'zi imkon beraylik maksimal darajada. Qayerga bormoqchi, o'sha tomonga qarab yuraverishimiz kerak biz ham. Shunaqa deb hisoblayman. Bu tajribadan kelib chiqqan narsa. Va kadr ketib qolishini normal holat deb hisoblaymiz keyin. Bu bo'ladigan jarayon. Agar ishga olishda qaysidir qadriyatlarga hisobga olinmagan bo'lsa, agar ishga olishda shu narsalar to'g'ri hisoblansa, kadr ketib qolmaydi. Lekin ketib qolishni tabiiy jarayon deb hisoblang. Shu. Temur aka savol bersa, ma'lum. Mana yosh kattaroq o'g'ili o'sha 200 dollarimi nech pul bo'lsa ham katta summa deb ko'rishyapti-da. Endi yoshroq odamlar SM qilib ko'rgan yoki oldida yurgan odamlar biladi, shu endi eng boshlayotgan odam 200 dollar oladi. Shunaqa. Bundan katta rezultat kutish kerak emas. Siz fikringizcha nech pul o'rtacha endi hamma yerda har xil ko'y endi nech pul oylik bersa arziydi, motivatsiya bo'ladi ishlashga deb o'ylaysiz bizani hozirgi paytda? Motivatsiya o'zi motivatsiya faqat oylikka bog'liq emas deb hisoblayman. Agar endi o'sha oylik tarafga agar oylikka bog'lansa boshlanishga 200 dollar bilan boshlash kerak. Tajriba oshirgani sari oylik ko'paytirilishi kerak. Qanchagacha? Xo'p. O'zi ko'rinadi o'zi umumiy. Ya'ni bilasiz, hozir misol uchun hozir hamma aytishi mumkin qancha oylik beraman, qanaqa bo'ladi, jarayon qanaqa bo'ladi. Ichkariga kirganingizdan keyin, jamoa bilan ishlaganingizdan keyin o'zi bilinadi. Ya'ni realni siz uni sezasiz o'zingiz. Ha, bu odamda oyligi bundan ko'proq bo'lish kerak deb o'ylaysiz. Bu tajribadan kelib chiqadi. Ya'ni jarayon ko'rsatadi bu narsani o'zi. Avvalo. Ya, yana ba'zi bir insonlar bor, to'g'risini aytaman, nafsini to'ydirib bo'lmaydi. Unaqa odamlar tabiiy to'g'ri tushuning. Ya'ni o'zi shunaqa odamlar ishga olganingiz o'zi aybingiz bo'ladi-da. Ya'ni xato bo'ladi. Hozir aytdim-ku, men o'zim uchun test davri deb 4 oy qilib qo'ydim. Ketib qolish kamroq bo'lishi uchun. Ya'ni kimdir faqat 4 oydan keyingina jamoamiz a'zosi bo'lishi mumkin. Temur aka, assalomu alaykum. Okay, men savolim, masalan, men endi uchirni sentr ochyapman-da, startup. O'shanga hozir bunaqa jamoa yasolmayman sirasi. O'shanga endi boshlayotgan startupga nima maslahat berasiz? Hozir aytdim-ku, eng kamida content manager hamda grafik dizayner bo'lsin, ikki kishi eng kamida. Agar bu ham ko'p desangiz, bitta content manager bo'lsin.
Lekin content manager dizayn qila olmaydi, shuni bilaylik. Dizaynni outsourcing qilamiz. Bu eng kamida bo'lgan jarayon. Rivojlanganimiz sari odamlarni ko'paytirib boraveramiz. Asosiy reja baribir media, ya'ni leadlarni xuddi shu orqali shakllantirsiz bo'ladi-da, doimiy. Assalomu alaykum. Timur aka, savolim bor. Mikrofonda salom qaro kelasiz. Timur aka, savolim o'zingizning jamoangizda KPI sistemasini ishlatasizmi? Agar ishlatsangiz, bu qanchalik effektivni? Xo'p, men hozir o'zimiz jamoim bilan KPI ishlatmayman. O'zimi jamoam bilan, lekin boshqalar ishlatishi kerak deb hisoblayman. Chunki o'zim ustida bo'lganim uchun va bizda hozir to'g'risini aytishim kerak. Bizda ayni paytda Najot ta'limni mediasini yuritayotgan bolalar bu Abutek hozir qarang, bizda jarayon qanaqa, tushuntiraman. Shu paytgacha biz o'zimi kompaniyam Abutek nomli kompaniyaga Abutek bu Najot ta'limni eng yaxshi bitirgan bolalar kompaniyasi SMM'ni mediasini outsourcing qilganmiz. Najot ta'lim outsourcing qilgan SMM'ni Abutek'ga. Xo'p, keyin shu paytgacha yuritildi. Keyin Abutek'da moliyaviy muammo paydo bo'lgandan keyin u kompaniyada Abutek SMM menejerlar, ya'ni Najot ta'limda ham dars berib, ham Najot ta'limni o'zining mediasini yuritayotgan bolalarga oylik berishni to'xtatib qo'ydi. Va hozirgacha, ya'ni u o'rtacha 4 oymi bo'ldi jarayon. O'sha bolalarda birortasi Najot ta'lim yuritgan uchun oylik olmaydi. Bu endi o'zi aslida bizning aybimiz. Yani lekin ustozlikdan oylik oladi. Lekin boshqalar oladi. Misol uchun dizayner, animatorlar bor bu yerda. Bu bo'lim oladi, lekin bu bo'lim oylik olmayapti hozir. To'g'risi. Ya'ni oyliksiz ishlayapmiz va buning uchun men ulug' yigitlarga rahmat aytaman alohida. Shunaqa. Lekin mana misol uchun hatto shu darajada bo'lib qoldi bitta vaziyatda. Bu ahillikdan deb bilaman-da. Xo'p, bitta ustozimiz boshqa kompaniyaning darsini biz doimiy tarzda jamoani rivojlantirishga maksimal urg'u beramiz. Ya'ni kurs sotib olishga, o'zimiz rivojlantirishga, turli Rossiyan agentliklarini kurslarini sotib olib ko'ramiz. Hatto shu darajada bo'ldi, bitta ustozimiz dars o'tmaydigan bo'ldi, uning ikkita guruhi bor edi, boshqalar uni darsini o'tib berdi, lekin o'sha ustozning oyligi chiqib turadigan bo'ldi. Tasavvur qiling, o'qituvchi dars o'tmayapti. U nima qiladi? U til o'rganadi, o'sha narsani o'rganib, o'sha rus tilidan o'rganadi, jamoaga o'rgatadi. Ya'ni ahillik shu darajada demoqchiman. Ya'ni jamoaviy narsa. Men xursand bo'ldim shu narsadan. O'zlari tashabbus bilan shu ishni qilishdi. Shu yigitlar o'z tepada o'tirishibdi o'zlari. Ya'ni hamma narsa aytmoqchimanki, hamma narsa maksimal moddiyatga bog'liq emas-da. Shu narsani to'g'ri tushunish kerak. Hozir lekin boshqa joylarda KPI qilish kerak. Avvalo men endi o'zim ularni bilaman, ya'ni qanaqa ishlashayotganini, boshqa narsani, lekin boshqa kompaniyalar, xo'p, mana jamoaga o'z aslida KPI joriy qilish kerak. KPI'lar lekin bizda muammo KPI nimaga joriy qilinadi? Ko'pincha KPI aytiladiki, xo'p, bir oyda deydi 12 ta post chiqarib berasan deydi, $300 beraman deydi. Akamiz bilan ham xuddi shunaqa bo'lganda. Misol uchun, bir oyda 12 ta post yoki 9 ta post $300 pul. KPI bizda shunga qo'yiladi. Aslida bunga qo'yilishi kerak emas, boshqa KPI qo'yadigan usullarimiz bor. Ko'rishlar soni, layklar soni, qamro, murojaatlar va hokazolar orqali ham nima qo'ysak bo'ladi. Misol uchun ko'rishlar soni deganda aynan Telegramdagi ko'rishlar soni emas, Instagram yoki TikTok, YouTube'dagi ko'rishlar soni bilan ham qo'ysak bo'ladi. Misol uchun siz ayta olasiz, bitta video o'rtacha 10 ming marta ko'rilishi kerak deb hisobladingiz, bu realni hisob kitob qilasiz. Misol uchun yangi ochilgan kompaniyani YouTube 100 ta ko'rilishi normal hisoblanadi. Agar u 1000 ta, 2000 ta ko'rilib ketsa, undan ham ko'p ko'rilsa, demak bilinki, kamida yaxshi ishlayapti. Yoki postlarda o'zi ham Instagramda ahvati bor. Aytdim, pul bermasangiz maksimal darajada sizni yaxshi reklama qilmaydi, lekin ma'lum bir darajada odamlar ko'radi postlarni. Ba'zi postlar soni boshqa postlar soniga qaraganda ko'p ko'rilishi ko'proq bo'ladi yoki layklar ko'proq bo'ladi. Bu ham jamoani yaxshilayotganini bildiradi. Ya'ni jamoa insonlarga yoqadigan nimadir ish qila olyapti. Buni ham KPI qilib qo'ysak bo'ladi. Ya'ni oylikni belgilayotganda xuddi shu narsalarni ham qilish mumkin. Keyin agar shu postni qo'ysa, murojaatlar ko'payib ketdi. Lekin bu narsa bitta narsa, haligi hozir ham eshitib qoldim, ya'ni biz aksiya qilamiz, o'sha paytda murojaatlar ko'payapti. Agar siz aksiya qilsangiz va murojaatlar ko'paysa, buni jamoaga umuman daxli yo'q. Bu o'zi tabiiy jarayon. Misol uchun ikkita narsa olsang, bittasidan qo'shib beraman deb aksiya qildingiz,
O'zi umumiy o'sha narsalar aksiyalarda aksiya nima uchun aksiya qilamiz deb o'ylayman ba'zida. Ya'ni brendni doim narxini tushirish orqaligina sotuvni amalga oshirsangiz, agar o'sha paytda murojaatlar ko'paysa, buning jamoaga umuman aloqasi yo'q. Bu o'zi tabiiy bo'ladigan jarayon. Buning uchun sizdan kimdir pul so'rasa, "Ukam, uzr" deysizlar-da. Bu o'zi bo'ladigan jarayon deysizlar. KPI'lar uchun joriy qilingan oylik maoshlar va ortig'i bilan qilingan natijalar uchun bonuslar. Ya'ni aytdik, misol uchun bitta video 1000 ta ko'rilish kerak deb hisobladingiz. Men misol uchun nima qildim? TikTok birinchi ochilgan paytida agar TikTokdagi bitta videomiz 50 mingdan oshsa, bitta 50 mingdan oshib ko'rilsa, 300 ming so'm beraman deb aytdim. Misol uchun, chunki 50 mingdan oshib ko'rilishligi yangi oshgan paytimiz zo'r natija deb hisoblagandim-da. Hozir masalan osmondagi bolalarni TikTokida ba'zi videolar 400 ming, 500 ming marta ham ko'rilganda. Bu zo'r natija, misol uchun. Endi bonus mavzuyimizga o'tamiz. Tadbirkorlar yo'l qo'yadigan asosiy xatolardan biri, ya'ni ko'pchiligimiz shu xatolarda yo'l qo'yamiz. Auditoriyani to'g'ri tanlay olmaslik. Ya'ni auditoriya o'zi nima edi, uni qanaqa to'g'ri tanlay olmaymiz, shu bo'yicha gapirsak. Maqsadli auditoriya sizning mahsulot xizmatingizga qiziqishi va ehtiyoji bor bo'lgan odamlar jamoasi. Mana shu auditoriya hisoblanadi. Ya'ni hamma biz auditoriyamiz emas. Hozir yana tushunib olaylik, 18 yoshdan 65 yoshgacha bo'lgan auditoriya bu meniki, bu hamma meni ko'rish kerak, hamma meni eshitish kerak degan noto'g'ri. Ya'ni misol uchun najot ta'lim misolida aytsam, bizi auditoriya 17 yoshdan 22 yoshgacha bo'lgan bolalar. Lekin bularning ichida ham hammasi emas. Mahsulot xizmatingizga qiziqishi va ehtiyoji bor bo'lgan odamlar jamoasi. Misol uchun bizga kimlar qiziqishi mumkin? Zamonaviy, kompyuteri bor, IT texnologiyaga qiziqqan yoshlar ko'proq bizga qiziqadi. Va agar kimdir, misol uchun deylik-da, qo'liga kompyuter olmagan bo'lsa, IT-ga qiziqmasa, sohasi misol uchun deylik, kimyoga qiziqsa, biologiyaga qiziqsa, bizni eshitmagan bo'lishi bu tabiiy jarayon. Ya'ni bu normal holat, bizni eshitmagan bo'lishi mumkin. Xuddi sizda ham, xuddi biznesingizda shunaqa. Sizni auditoriyangiz bo'lmagan odam, xususiy maktab misoldan keltirsam, xususiy maktabda o'rtacha auditoriyasi 3 km radius hisoblanadi. Xususiy maktabda. Va uni tashqaridan kimdir eshitmay qolsa, deylik, 20 km naridagi bitta odam eshitmay qolsa, bu normal jarayon. Yoki auditoriyasi. Ya'ni hamma eshitishi shart emas. Hamma eshitolmaydi ham, bu qiyin narsa. Va hammaga eshittiraman deb ham harakat qilmaylik. Hamma meni bilsin, hamma eshitsin deysam noto'g'ri narsa. Faqat bitta jarayonda bo'lishi mumkin. Agar lichni brend bo'lsangiz, o'sha jarayondagina hamma sizni eshitishi mumkin va unda ham auditoriyasi to'g'ri kelgani. Nisbatan qamrov ko'proq bo'ladi lichni brendda. Chunki lichni brendni yosh ham katta ham eshitishi mumkin-da, ko'proq. Xo'p, keling, misol uchun auditoriya bilan maqsadli auditoriya bo'yicha Edu10 misolini ko'rib chiqamiz. Bu Enfactor yana bitta loyihasi Edu10. Qanday qilib turib ular maqsad auditoriya bilan qanday ishlayotganini ko'rsatib, keys qilib beraman va hamma o'zini biznesiga shuni moslab olsin. Hozir hamma o'zini ichida fikrlab olsin shu narsani. Xo'p. Nishondagi auditoriyaga segmentlar, ya'ni birinchi segmentatsiya tomonidan bo'lib chiqyapmiz. Xo'p, birinchi o'rinda talabalar, startap va ya'ni Edu10 qanaqa platforma, qisqacha ma'lumot bersam, bu onlayn ta'lim platformasi. Ya'ni Edu10 da maqsad qilishgan o'zlari onlayn ta'lim olmoqchi bo'lgan yoshlar Edu10ga kirib ta'lim olsin. Xudo xolasi endi yo'lga qo'yiladi. Endi uni auditoriyasi kimligini ko'rib chiqamiz. Xo'p, birinchi o'rinda talabalar, ikkinchi o'rinda startap va biznesini endi boshlamoqchi bo'lganlar. O'z biznesi va faoliyati mavjud hamda uni yanada rivojlantirish istagida bo'lganlar va spikerlar. Ya'ni birinchisi bu tomoshabinlar va ikkinchisi spikerlar, ya'ni video dars yozmoqchi bo'lgan odamlar. Bular nishondagi auditoriyadagi segmentatsiya tomonidan. Xo'p, endi talabalar, nima uchun talabalarligini aytamiz. Buni o'zingiz biznesiga moslang, xudo xolasa bu prinsessa tugagandan keyin bu prinsessani tashlaymiz guruhga. Xo'p, talabalar o'z rejalariga ko'ra muvaffaqiyat sari harakat qiluvchi, o'z ustida ishlovchi, ya'ni talabalar deganda ham hamma talabalar Edu10ning muxlisi bo'la olmaydi. Aynan talabalar deganda kim? O'z rejalariga ega, muvaffaqiyat sari harakat qiluvchi, o'z ustida ishlovchi, maqsadlarga ega va ijtimoiy tadbirlarda faol. Shaxsiy rivojlanish o'z-o'ziga sarmoya kiritish uchun mablag' sarflashga tayyor bo'lgan abituriyentlar va talabalar. Shundagi, ya'ni talabalarni ham biz aniq segmentini bo'lib chiqdik. Xo'p, endi ehtiyojlarini qondiruvchi mahsulotlar, ya'ni talabalarga aynan nimalar kerak? Biznes boshlash, motivatsiya, time management, maqsad qo'yish, startaplar, qo'shimcha daromad keltiruvchi kurslar,
SMM marketing, targeting, copywriting bo'yicha kurslar. Endi faollik darajasi erkaklar 90%, ayollar 10%. Yosh 16-18, 24. Qayerda joylashganligi O'zbekiston asosan poytaxt va O'zbek zamonlar. Startaperlar, talaba yoki talaba emas. Universitet darslaridan qoniqmaydi yoki ishonmaydi yoki kira olmagan. Biznes qilish maqsadida g'oyalari bor va ularni amalga oshirish darkor. Oliygohga kira olmagani uni ta'limga qiziqmasligini ifodalamaydi. Biznes uchun dastlabki minimal sarmoyasi mavjud bo'lganlar. Endi qarang, ehtiyojlarni qondiruvchi mahsulotlar, ya'ni kurslar, ya'ni qarang, biz auditoriyani kimligini o'rganib chiqyapmiz va ular nimalarga talab borligini o'rganib chiqyapmiz. Shuningdek, ya'ni ehtiyojlarni qondiruvchi mahsulotlar degani bu kurslar, ya'ni qanaqa kurslarni ko'radi ular? Taxminiy, bu albatta tahlillardan kelib chiqqan ma'lumotlar. Biznes boshlash, jamoa shakllantirish, biznesni masshtablashtirish, biznesdagi xatolar va ularning yechimlari, xodimlar bilan ishlash, biznesni avtomatlashtirish va hokazo. Turli mavzudagi narsalar startaperlar uchun kerak. Xo'p, bunda erkaklar 90-95%, ayollar 5-10%. Yosh auditoriyasi 20 yoshdan 26 yoshgacha yoki 28 yoshgacha. Asosiy auditoriya bu O'zbekiston va O'zbek zamonlar. Biznes egalari. Biznes egalari deganda ham aynan qaysi biznes egalari? O'z biznesi va jamoasiga ega bir necha yillik tajribasi bor. Biznesni avtomatlashtirish yoki yanada kattalashtirish maqsadida izlanuvchi mehnatga, strategik ularga ko'proq natija muhim bo'lgan odamlar. Ehtiyojlarni qondiruvchi mahsulotlar, ya'ni kurslar, xodimlar bilan ishlash. Mana hozir misol uchun siz biznes egasisiz, bu yerda jamoa bilan ishlash, SMM jamoa bilan ishlash siz uchun muhim. Agar Edonda xuddi shunaqa kurs bo'lsa, siz ko'rardingiz. Misol uchun deylik 15 talik agar shunaqa kurs bo'lsa, 15 ta darslik. Shaxsiy brendni rivojlantirish biznes egalariga bu ham kerak. Biznesni masshtablashtirish va avtomatlashtirish, investitsiya kiritish, soliq, masterklasslar, top va hokazo degan mavzularda. Bu yerda yana erkaklar 90-95%, ayollar 5-10%. Yosh 25 yoshdan 40 yoshgacha bo'lgan auditoriya biznes egasi deb hisoblayapmiz. Chunki nima uchun 40 yoshdan tepasini olinmagan, ya'ni balki bular internet bilan bog'liq muammolar yoki kompyuter bilan bog'liq bo'lgan muammolar bo'lgani uchun u yosh olinmagan bo'lishi mumkin. Xo'p, pozitsiya, ya'ni joylashgan joyi bo'yicha O'zbekiston va O'zbek zamonlar. Xo'p, barcha tarmoqlarda o'ziga xos kontent va o'ziga xos yondashuv qilmoq darkor. Hozir umumiy tushunchamiz bo'yicha, ya'ni bittasini bildik. Mana kim biznes uchun xuddi shu narsalarni biladi biznes egasi sifatida? Kim? Ichingizda shularda qilganlar bormi? Bitta odam, ikkita odam, uchta, yaxshi, zo'r. 3 kishi bo'lgan ekan, rahmat. Lekin bu 3 kishi kamda, ya'ni agar shularni biz bilsak bor-ku, mana misol uchun, ya'ni biz o'zi segmentatsiyamiz kim, u segmentatsiyamiz nimaga qiziqadi, uni nima qanoatlantiradi, auditoriya asosan kimlarligini bilganimizda reklamani to'g'ri qila olardik SMM'da. Biz shu narsalarni bilmaymiz-da. Va bugun shu narsani o'zingiz qilib chiqsangiz bo'ladi. Siz auditoriyangiz misol uchun kimlar? Kimlar bo'lishi mumkin? Ularga nima kerak? Buni oddiy savol-javoblardan qilsangiz bo'ladi. Sizga eng ko'p berilgan 10 ta, 20 ta, 30 ta savol tahlil qiling-da. Bo'ldi, shundan kelib chiqadi. Oson, juda. Faqat shuni bilishimiz kerak-da. Xo'p. Xo'p, barcha tarmoqlarda o'ziga xos kontent va o'ziga xos yondashuv qilmoq darkor. Facebook 25-35 yosh auditoriyasini olamiz. Ya'ni bu qayerga tushadi bu? Biznes egalariga tushadi. Ya'ni biz Edu10da aynan mana shu kurslarni Facebookda reklama qilamiz. Instagram 20-30 yosh tushadi. Ko'proq startaperlar hamda talabalarga tushadi bu. Xo'p, keyin TikTok 12-24. Ko'proq yana startaperlar hamda talabalarga tushadi. Xo'p, endi YouTube bo'yicha ham alohida to'xtalganmiz. Xo'p, YouTube O'zbekistonda bundan keyin rivojlanadigan nima umumiy, faqat u aslida u ijtimoiy tarmoq emas YouTube, shuni bilaylik. Lekin bugun SMM jamoasi bu narsa bilan shug'ullanadi. Ya'ni video kontent qo'yiladigan joy. Lekin maksimal darajada ijtimoiy tarmoqqa yaqinlashib boryapti. Ya'ni kommentlarga ko'proq urg'u berishni boshladi YouTube ham masalan. Va qancha sizda birinchi o'rinda layklar emas, komment qancha ko'p yozilsa, ya'ni izoh qancha ko'p yozilsa, shuddi sizni rekomendatsiyaga chiqarish foizi ko'proq. Nima uchun infaktor komment yozishga misol uchun jalb qiladi? Oddiy misol, case. Nimaga qancha ko'p komment yozilsa, nima uchun osmondagi bolalarda biz komment yozishga majburlaymiz? Oddiy case. Qancha ko'p komment, nima uchun komment? Like bosish,
en oson bo'lgan ishlardan bittasi va buni muhimlik darajasi balki bordir, lekin kamminchalik emas. Va kommentga ko'p vaqt yoziladi, ya'ni izoh yozish uchun ko'p vaqt kerak bo'ladi va buni YouTube'da algoritm yaxshi narsa deb hisoblaydi. Bo'ldi, demak, odamlar yoqyapti ekan deb hisoblaydi va rekomendatsiyaga chiqaradi. Qidiruv bo'yicha dunyoda 2-chi o'rinda turadi Google'dan keyin. Google'da 1-chi o'rinda qidiruv bo'lsa, 2-chi o'rinda bu xo'p, YouTube turadi. Uzr. 252 qoramali bu. Iltimos yo'l to'sib qo'yibsizlar. 252 qora mali bu. Negativ kommentdan foyda ishlaydimi? Uchun hozir negativ bilan ishlashda ham alohida to'xtalib o'taman, o'shuni eslatsiz yana bir. Xo'p, keyin ko'rishlar soni 70% telefon orqali bo'ladi. Hammada telefon bor, hamma YouTube ko'radi bugun. Kuniga o'rtacha 30 million odam tashrif buyuradi. 70% odamlar rekomendatsiya orqali ko'radi. Ya'ni hozir aytdiga, xuddi shu narsa osmondagi bolalarda ham xuddi shunaqa. Ya'ni video soni ko'rsiz, promotor soni mana birinchi videomizga 160 ming marta ko'rildi. 2 oy bo'ldi. Obunachimiz endi 23 mingmi, 24 ming bo'lgan. 160 ming odam ko'rgan. Ya'ni o'rtacha 80% odam rekomendatsiya orqali ko'radi videoni. Ya'ni hozir aytdik, YouTube hamda TikTokda algoritmi bor. Agar ulardan foydalansangiz zo'r. Uchas. Ya'ni buni foydalanishda qanaqa nimasi bor? Dastlabki 10 soniya yoqmasa video ko'rishlari sekinlaydi. Agar shuning uchun men biz nima qilamiz? Videolarda boshida videolar treylerini ham qo'yamiz. Video o'zi nima haqidaligini qo'yamiz alohida. Bu odamlarni ko'rishga majbur qilamiz. Qancha ko'p foizi videoni qancha ko'p foizi ko'rilsa, rekomendatsiyaga chiqish foizi ham shuncha oshib boraveradi. Qancha ko'p ko'rilsa. TikTok bugun rivojlanayotgan va yana aytaman, TikTok bo'yicha alohida urg'uim bor. Foydalanuvchi sifatida TikTokga kirmaylik. Agar foydalanuvchi sifatida kirsak, bilamiz, vaqtimiz oladi. U yerda kontent yaratuvchi bo'lib kiraylik. Inson o'laroq, ya'ni kontent yaratishimiz mumkin. 2020 yilda eng ko'p yuklangan ilova TikTok. Foydalanuvchilar asosan Z avlod, ya'ni yangi pokoleniya, yoshlar. Qamrov teskari algoritm asosida ishlaydi. Ya'ni teskari algoritm deganda, hop, misol uchun deylik, Instagramda deylik 50 ming obunachingiz bo'lsa, ko'rishlar soni bo'lishi ko'proq bo'ladi. Lekin TikTokda 100 ming odam bo'lib ham, 100 ming odam bo'lib ham, 1 million odam bo'lib ham videoingiz 10 ming marta ham ko'rilmasligi mumkin. Ya'ni bu yerda TikTokda obunachiga umuman bog'liq emas ko'rilishiga. Eng asosiy narsa TikTokda videoni oxirigacha ko'rilishiga. Bilasizmi, bachkana videolar nima uchun ko'p ko'riladi? Chunki odamlar oxirigacha ko'radi-da. Shu odamlar oxirigacha ko'rgani uchun yana bitta narsani aytay hozir, ko'pchilik nima qiladi? Masalan, menga TikTokda bema'ni narsalar ko'rsatilyapti, boshqa degan gaplar aytiladi. O'zi qanaqa bo'ladi TikTok? Siz boshda kirasiz. Boshda kirganingizdan keyin sizga o'zining segmentatsiyalari bor. Masalan, biznes bor, ta'lim bor, boshqa har bitta bo'limdan videolar ko'rsatib ko'radi. Sizga har bitta bo'limdan bitta video beradi, ikkita video beradi va o'sha bo'limlardagi qaysi bo'limlardagi videoni oxirigacha ko'rayotganingizni kuzatadi. Algoritm kuzatadi, hammasini robot qiladi, ya'ni umumiy sodda tilga aytganda hammasini o'zining algoritmi qiladi. Xo'p, aytdik, siz texnologiyaga oid videolarni ko'ryapsiz. Xo'p, demak deydi, texnologiyaga oid videolar deydi, falonchiga yoqyapti deydi, yana shunaqa videolardan berib ko'rishi deydi. Yana berib ko'radi. Yana ko'rasiz. Yana beradi, yana ko'ryapsiz, demak tushundi. U siz texnologiyaga yoqadi sizga va texnikaga oid bo'lgan narsani sizga ko'rsatishni boshlaydi. Algoritm xuddi shunaqa ishlaydi. Agar bilingki, sizga noto'g'ri videolar chiqib qolyaptimi, siz nimani ko'rayotganingizga e'tibor bering. Rost shunaqa. Hozir tashqarida kimdir yana bitta narsa Facebookda sizda qanaqa reklama ko'rsatayotganiga qarab turib, siz nima qiziqishingizni ham bilsa bo'ladi. 4 ta reklama. Biling shuni, Facebook va Instagram o'rtacha 4 ta va 5 ta postdan keyin bitta reklama ko'rsatadi. Odatan. Ya'ni har doim 20 ta post ko'rganda bilingki, kamida 4 ta reklama ko'rdingiz. Buni bilmay ham qolasiz. Shu darajada bilintirmasdan ishlashadi. Timurbek aka, bitta savol bor edi. Xo'p. Assalomu alaykum tadbir qatnashchilari. Men YouTube bilan shug'ullanaman, yangi brendda. O'zbek-xitoy savdo uyi ta'sischisi Hikmat aka bilan ishlayman. Zo'r. YouTube'da bilsangiz, o'sha hamma biladi, boshida rezultat ko'rsatish qiyinroq bo'ladi, ya'ni zo'r texnika, zo'r nima qilsangiz ham, yangi boshlagan odam bilan promotorlar kam bo'ladi. Mana shunaqa holatda qanday yo'l tutish tavsiya qilasiz? To'xtovsiz video qilish kerak bo'ldi. Biz Najotdan nima qilganmiz? Avvalgi 10 ta video umuman ko'rilmagan bor, 10 ta, 20 ta, 30 ta, 50 ta. Ya'ni biz to'xtovsiz video qilganmiz va aytaym, o'rtacha 30 ta, 40 ta videolardan keyin bir kunda o'zidagi promotorlar keyinchalik bilin, ya'ni
400 ta 500 ta prosmotr bo'lsa xursand bo'lganmizda. Bizniki ham shu 6 oydan keyin ko'rildi-yu, yangi odamga o'shani tushuntirib olish, masalan. Mana hozir shu videoni ko'rsin, ayting. Yo, ya'ni buni yo, mana biznes egalarini o'ziga tushuntirish kerak-da. Agar siz gapingizni tushunmasa, gapini oladigan odamga ayting deb ko'p shaxsiyatlar hali shunaqa rekomendatsiya berardilar-ku. Mana siz so'zini oladigan insonlar bilan muloqot qildiring deb. Yoki o'sha insonni o'ziga video dars ko'rsatish kerak-da. Shuni ko'rib chiqing deyish kerak-da. Ya'ni u tabiiy jarayon, agar YouTube'da birinchi video doim birdan zo'r ko'rilmaydi. Birdan zo'r ko'rilishi uchun borku, hayipga o'chiroq video bo'lish kerak. Yoki misol uchun, men to'g'risini aytaman, osmondagi bolalarda doim biz treylerida summaga oid so'zlarni ko'p olib chiqamiz. Vaholanki, targ'ibotimiz summa emas, ya'ni mol dunyo emas. U loyihada targ'ibotimiz mol dunyo emas, professionallik, sohasini professionallar bo'l, ilmli insonlarga havas qil degan g'oya, lekin treylerda har doim summa, so'z, katta-katta so'zlar ketadi. Nimaga? Videoni ko'rsatish uchun shuna qilamiz. Va tavsiya qilaman, shunaqa usulga o'tishdi. Lekin maqsadingiz bunda ham aytdim, maqsad yaxshi bo'lsin avvalo. Ya'ni mol dunyo boshqa narsa bo'lmasin demoqchiman, ya'ni. Assalomu alaykum. Hikmat akamning videolarini hammasini ko'rib boraman. Siz olib borasiz, sizni ham taniyman, zavchni. Mening fikrimcha bu prosmotr ko'p bo'lmasligi Hikmat akam ko'proq biznes terminlari bilan kitob insonlar-ku. Shunaqangi olib boradilar-da. Oddiy chapana qilib tushuntirmaylar-ku. O'shanga qanaqangidir prosmotr kamroq bo'ladi mening fikrimcha. Keyin yana bitta narsa-da, mana misol uchun siz tahlil qilasizmi? Bular zo'r gap aytdi, rostdan ham. Agar misol uchun biz osmondagi bolalarda terminologiya ishlatsa, har doim o'sha narsani o'zbekchasiga yozib qo'yamiz. Sizlarda ham bormi shu? Men nima istamas, misol yangi odamda, misol bir oymi, bir yarim oy ishlaganda, o'sha haligi ko'nglini olish nimasi bo'yicha-da, misol TikTokda mesela bir oy ishlamam 30 mingta 50 mingta auditoriya yig'sa, u yoqqa o'tib ketishi, o'shunaqa bo'lishda klientga qanday qilib tushuntirish bo'yicha so'rayotgandim algoritmni bu bo'yicha. Yo'q, buni faqat ilm bilan tushuntiriladi, bo'ldi. Boshqa tabiiy bo'lishiga tushuntirish kerak, bo'ldi. Bu jarayon shunaqa bo'ladi. Faqatgina hayipga oid videolar qilinsa, balki rostdan rivojlanib ketishi mumkin. Ya'ni treylerda shunga oid so'zlar bo'lsa, hozir aytdi-yu, avvalgi 10 sekund ko'rilgandan keyin ko'rishni boshlashadi deb. Avvalgi 10 sekundga ko'proq ma'lumot bering unda. Haliga avvalgi 10 sekund ko'rgan odam videoni oxirigacha ko'raman desin. Va treyler eng zo'rda bu narsa uchun rost. Masalan, biz najot osmondagi bolalarda bir kun oldin chiqarib qo'yamiz videosini. Hamma qiziqadi, borib bir kun ichida deydi, va qachon chiqarkan, qana bo'lar ekan deydi-da, keyin ko'rgisi keladi. Shunaqa usullardan foydalaning. Hozir YouTube shu narsani imkonini qilib berdi-yu. Bir kun oldin treyler yuklasangiz ham bo'ladi-yu, hatto. Rahmat, sog'. Temurjon, yaxshi telefondan samka qilsa bo'ladimi yoki bunaqa kamerada samka qilish kerakmi? Yo, boshla ishoning, bu oddiy telefonda siz ham bo'laveradi. Ya, bu hali masalan asosan kontentni zo'rligi va yana muhim narsa ovoz. Eng muhim narsa ovoz. Agar videoni sifati yomon bo'lsa ham, lekin ovozi sifati zo'r bo'lsa ko'riladi. Lekin videoni sifati zo'r bo'lgani bilan ovoz yaxshi bo'lmasa ko'rilmaydi. Odamlar chunki ma'lumot eshitish orqali olamiz asosan. Eshitish va ko'rishu eng muhim narsa ovoz. Shuning uchun alohida nima olib kelib qo'yishdi-yu uni ovozga. Ya'ni eng muhim narsa ovoz, rost. Eng muhimi ovoz. Birinchi o'rinda, keyin kontentni sifatliligi, ma'lumoti, boshqa. Ovoz lekin muhim. Mana iste'molchi uchun emas, shaxsiy brend uchun Clubhouse zo'r. Ya'ni Clubhouse ga kiringlar, tavsiya qilaman. Bu yerda faqat ziyoli qatlam o'tiradi, ya'ni faqat yaxshi-yaxshi bahslar bo'lyapti. Men ko'rdim kecha O'zbekistonlar ijtimoiy tarmoqlarida degan mavzu bo'ldi. Ya'ni ijtimoiy tarmoqlar bo'yicha alohida gaplashildi va o'zbek tilida kontent yuritish kerak, rus tilida kontent yuritish kerak. Nima uchun aynan o'zbek tilida kontent yuritish kerak ijtimoiy tarmoqlarda degan mavzu bo'ldi. Zo'r ekan. Menga o'zimga yoqdi, ya'ni bu ijtimoiy tarmoq faqat audio va aytganimdek faqat ziyoli qatlam bor bu yerda. Faqat ziyoli qatlam bor. U yerda mazza qilib gaplashasiz. Va brend kecha mana misol uchun foydalanuvchi sifatida kirdik. Bitta 10 minutmi bitta joyda qatnashdik, 1 minut yoki 2 minut gaplashdik. 12-dan 15-dan follower bo'pdi-da, misol uchun. Bu yana 15 o'sha odamlar ham normalli odamlar, ziyoli odamlar. Ya'ni brend taniqliligi uchun zo'r joy, chunki bu yerda faqat yuqori qatlam o'tiradi. Chunki hamma hali o'zini ko'rsatish uchun kirmaydi bu yerga. Rasmini qo'yish uchun, videosini qo'yish uchun kirmaydi. Aynan ziyoli qatlam bilan gaplashish uchun kiradi. Bizda xuddi shunaqa ijtimoiy tarmoq shu paytgacha Twitter edi. Twitter rostdan ziyolilarning joyi. Bu yerda u yerda mashhur bo'lish juda qiyin. Faqat agar fikr egasi bo'lsangizgina va fikringizni ommaga yetkaza olsangizgina Twitter siz uchun foydali bo'lgan va bundan keyin Clubhouse xuddi shunaqa joy bo'ladi. Networking uchun ham zo'r joy.
eng zo'r o'zingiz hurmat qilgan biznes egalari bilan ham o'shda tortishib bemalol o'tirsiz bo'ladi degan joy. Xo'p, qanaqa savollar bor endi bizda? Savol javobga o'tsak. Timurbek, o'sha Twitterga aksent berilmadi-yu mana shuni SMMda. Hozir men aytganingizdan keyin ism kelib qoldi. Twitter ham bor edi-yu. Twitter faqat biznes egasi ko'proq foydalanyapti. O'zbekiston uchun faqat biznes egasi kirgani yaxshiroq ekan. Biznes egasi o'zi yozgani yaxshiroq ekan. Mana SNG davlatlar O'zbekiston mashinalarni ichida brendni mashhur qilish uchun boy ko'rsatgan ro'yxatingizdan foydalangan to'g'ri ekan deymi? Ha, brend. Lekin biznes egasi Twitterda bo'lgani yaxshi ekan. Biznes egasini o'zi. U yerda o'zini biznesi nima qilyapti, qanaqa keyslar o'tyapti va eng qiyin tomoni u yerda hammasi cheklanganda. Matn ham cheklangan, harflar ham cheklangan. O'sha cheklangan joyda ma'lumot sig'dirib berishingiz kerak. U yerda keyin yuqori qatlam o'tiradi doim. Boshqa joyga, mana misol uchun Facebookda faqat bahs-u, misol uchun Instagramda odamlar bir-biriga like bosish uchun kirsa, u yerda unaqa emas-da. U yerda nimadir ziyonli qatlam, nimadir bahslashayotgan bo'ladi. Bahslar normal bahs bo'ladi. U yerdagi tortishish yoki baqir-chaqir bilan emas, umumiy konstruktiv muloqot bo'ladi ko'pincha. Bu yaxshi. Clubhouse ham xuddi shunga o'xshagan ijtimoiy tarmoq bo'ladi. Bugun agar mana birinchi marta iPhone olishga majburlagan narsa shu bo'ldi. Ya'ni birinchi marta alam qildi menda iPhone yo'qligi. O'zim Androidga ko'proq o'rganganman, lekin iPhone yo'qligi birinchi marta shu Clubhouse'dan keyin alam qildi. Faqat iPhone'da ishlaydi hozircha. Endi Android endi chiqar ekan. Hozircha faqat iPhone'da ishlaydi. Clubhouse tavsiya qiladigan savol bor edi, Demirak. Masalan, Najot ta'lim bo'yicha o'zingiz ochgan kursingiz bo'yicha so'ramoqchi edim. Men boshida masalan o'zingizlarga auditoriya yig'ish uchun yoki podpischi yig'ish uchun har bir ijtimoiy tarmoqlardan foydalangansizlar baribir. O'shanda reklama qilishni pullik xizmatidan qachondan foydalanish boshlagansizlar? Yo'q, eng boshidan boshlaganmisizlar? Eng boshidan boshlangan. Ha. Asosiy bu yerda kattaroq bizneslar to'g'risida ketyapti. Masalan, yosh endi startaplar uchun, masalan, mablag'i minimum darajada bo'lganlar uchun eng katta yaxshi maslahatni berasiz? Mana shu podpischilar yig'ish uchun. Mana eng oson usuli. Mana hozir Shavkat aka ham o'zlar shu yerda ekan. Biz Shavkat aka bilan avvaldan qadrdonmiz. Menga aka ham do'st bo'lishadi. Xo'p, Najot ta'lim birinchi ochilganda nima qilganmiz? Shavkat aka o'sha paytda Facebookda 5000 ta auditoriyasi bor edi. Shavkat aka iltimos mana shu narsani reklama qilib bering. Bu o'zi influencer marketing deyiladi. Bu influencerlar orqali, ya'ni bu blogerlar hisoblanmaydi influencerlar. Sizni shunaqa reklama qiladiki, reklamalarga bilinmaydi. Shunaqa reklama qildira olsangiz, masalan men tavsiya qilaman, bitta brendingiz bor, mana hozir bitta misol case aytsak bo'ladi. Hot Dog Dog degan brend bor bizda. Bu Hot Dog bilan nima qiladi? Ana shu joyda, hozir Facebook shunaqaki, Facebookda ana shu joyga borib, rasmga tushib Facebookga qo'yish faxr bo'lib qolgan. Brend egasi shu darajaga olib chiqdi. Nima qildi? Blogerlarda zo'r-zo'r yozayotgan odamlarni davay dedi-da, olib bordi o'shga borib rasmga tushdi. Ular har doim borganda rasmga qo'yishadi. Keyin boshqalar ham aytadi, o'shga borib rasmga tushishmi uchun faxr deydi. Keyin u Toshkentga bir marta bo'lsa ham borsa, o'shga topib borib, o'zi o'tiradigan joylari ham yo'q unaqa, to'g'risi. Borib prosta rasmga tushadi. Bu o'zi uchun faxr deb biladi. Endi boshlanishda nima qilish kerak ekan? Agar sizda pul bo'lmasa, eng yaqin insonlarga o'kay iltimos, mana shu narsani reklama qilib bering, chiroyli qilib yoki shunaqa narsa ochilayotganini bildirib bering deb aytish kerak. Facebookda 5000, 6000 odam, 10000 odamlari bor, Telegramda xuddi shunaqa odamlaringiz bor, baribir tanishlaringiz bor. Xuddi shu narsa insonlarga aytib boshida boshlasangiz bo'ladi. Lekin boshlanishda baribir targeting qilinadi. Target qilinadi. Lekin yana bitta narsa aytay, target eng nima deydi? Loyalni klient olib kelishi qiyin bo'lgan ishlardan bittasi. Masalan, pulli reklama qilasiz, u loyalni olib kelmaydi. Toki sizni tanimaguncha. Lekin YouTube hamda TikTokda auditoriyani yig'sangiz, ko'proq YouTube deb aytaman, sizga ishongan odamlarni o'sha joy shakllantiradi. Sizga ishonadi u yerdagi odamlar, YouTubedagi odamlar. Chunki siz ularga doimiy tarzda bepul ma'lumotlar berib kelyapsiz. Sizni yaxshi ko'radi va maksimal darajada YouTube uchun kontent qilishga chaqirgan bo'lardim. Faqat kerakli bo'lgan kontentlarni. Reklama emas, kerakli bo'lgan insonlarga manfaat keltirish mumkin bo'lgan ishlarni qilish kerak. Mikrofon berib o'ramizmi? Assalomu alaykum. Biz O'zbekistonga yangi brend olib kelmoqchi edik-da, hali kirmagan u brend. Shuni SMMni yurgizishda maslahatlaringizni berib yuborsangiz. Hali kirib kelmagan O'zbekistonga. Xo'p, o'zi men shu jarayonga ham to'xtalaylik-da, ya'ni birdaniga bitta odam sizga to'liqta maslahat bera olmaydi. O'zi biznesni mediasini boshlashda nima qilish kerak?
Xo'p, avval u kompaniyani yana avval ham aytdim, kompaniyani o'zini o'rganish kerak, uni raqobatdoshlarini o'rganish kerak va dunyo miqyosida qilingan ishlarini va hamma tahlil qilib chiqish kerak. Auditoriyani o'zi umumiy qanaqa bo'ladi, hammasini o'rgangandan keyingina keyin analizdan kelib chiqib, ma'lumot yoki tahlil qanaqadir nimalarni berish mumkin. Lekin hozir agar bugun nimadan foydalanish kerak deysa, men targetdan ko'ra influencer marketing hamda PR'ga ko'proq urg'u bergan bo'lardim. Tushundingizmi? Ular nisbatan brand mashhurligi uchun ham yaxshi. Sizlar bloggerlarda o'qiyotgan maqollarda hammasi bilingki, o'zlari tomonidan yozilgan bo'lmaydi. Boshqa odam influencerlar, bloggerlar tomonidan yoki kimlardir tomonidan yozilgan PR maqollar bo'ladi aslida. Katta-katta tashkilotlar ham, davlat tashkilotlari ham shu narsadan foydalanyapti hozir. Vazirliklar ham, men o'zim ham ko'rdim, ya'ni vazirliklar maqola yozdirib, o'sha bloggerlarga chiqartiradi. Siz uni oddiy maqola sifatida ma'lumot tahlil qilib o'qizib yuborasiz, lekin u aslida yozilgan bo'ladi. Maxsus. Va bu davlat tashkilotlari ham shu narsadan foydalanishga o'tyapti. Ya'ni lekin bugun xususiy tadbirkor bo'lib, bizneslar shu narsadan foydalanish kerak. Auditoriyasi qayerdaligini bilishingiz kerak avvalo, ya'ni auditoriyani tahlil qilish kerak va kimga, qachon, qayerda ko'rsatish kerak. Xuddi shu narsani bilib ko'rsatish kerak. Asosiy narsa shu. Xo'p, Timurbek, mana sizda Abutek ta firmasining ham rahbarisizda i ismim yuritadi shu jamoa, to'g'rimi? Bizda ham o'quv markazimizda xuddi o'sha sizda bo'layotgan jarayon bo'lyapti. ismim o'qituvchimiz o'zini o'quvchilar bilan bir nechta mijozlarda ismim xizmatini ko'rsatib kelyapti-da. Endi menga qiziqtirgan, eng qiziqtirgan narsa, siz o'sha ismim jamoasiga oylik berasizmi yoki mijoz bergan summadan foiz berasizmi? I foiz beradigan bo'lsangiz, necha foizi firmaniki, qanchasini text writer oladi, qanchasini grafik dizayner oladi? Mana shu birinchi savolim. Keyin ikkinchi savolim, qarang, mana shu SMM jamoangiz mijozlarga xizmat ko'rsatayotganda qanday muammolarga duch kelishadi? Eng ko'p takrorlanadigan muammolar va uni yechimi. Xo'p, birinchi savolingiz, ya'ni siz berasizmi yoki olasizmi dedingiz-ku? Menda ikkalasi ham emas. Ya'ni Abutekdan umuman hozirgacha foyda qilmaganmiz va foyda olmaganmiz, bermaganmiz ham, olmaganmiz ham. Ya'ni boshqaruv rahbari alohida ularda. To'g'ri, bizning kompaniya Abutek, lekin boshqaruv rahbari alohida, u alohida kompaniya. Bizga Abutekning eng katta foydasi yangi kadrlar yetishtirib chiqarish. Mana Najot ta'limda eng katta muammo nima edi? Muammo va yechim qildik. Bu kadrlarda har doim ustoz topish eng katta muammo bo'ldi bizda. Shuning uchun biz Abutekdan foyda olishni o'ylamaganmiz. Qancha topsa kompaniyani o'ziga, jamoani o'ziga, uni hamma biladi, jamoaning ichidagi. Ya'ni undan kompaniyadan foyda olmaymiz. Ma'lum bir vaqtgacha, qancha oyingacha hamdir, lekin investitsiya ham kiritmaymiz. Lekin agar o'zimiz birorta ish bersak, unga pul ham beramiz. O'zimning kompaniyamga o'zim pul ham beraman. Hozir mana yoshlar ishlari agentligi bilan birgalikda Imkon nomli loyiha qilyapmiz. Imkon nomli loyiha. Xo'p, unda asha nogironligi bo'lgan yoshlarda mutlaq bepul o'qitib beramiz. Bizdan ta'lim, ulardan joy. Ya'ni joylashgan joyini ular beradi va SMM'ni Abutek kompaniyasi yuritadi uni. Uning uchun biz haq beramiz. Ya'ni qilayotgan ish uchun, lekin kompaniya uchun emas, bu qilinayotgan ish uchun. Ya'ni bu kompaniyadan foyda olmaymiz va uni o'ylamaganmiz. Chunki eng katta foyda kadr yetkazib berish. Kadr Najot ta'limda rivojlanishni to'xtatib turgan eng katta muammo bu kadr. Ustozlar va bitta ustoz tayyor bo'lish uchun o'rtacha 1 yil, 2 yil vaqt kerak. Eng kamida. Xo'p, ikkinchi savol nima edi? Birinchi savolga baribir qandaydi. Men bu aka hozir glam bo'yicha shug'ullanadi, muammolarini aytdi. Aka, yechimi bor buni, davosi bor dedingiz. Keyin tadbirdan keyin uchrashdi. Temurbek o'zi o'sha Abutek yurgizib bersin SMM'imni dedi. Qabul qilasiz, to'g'rimi? Yo, men boshqa kompaniyani tavsiya qildim. Ya, men o'zimdan so'rab kelsa, o'zimni tavsiya qilsam g'alati bo'ladi deb o'ylab boshqani ham tavsiya qildim. Tavsiya qo'yring. Yo, o'zi umuman tashqaridan mijoz kelsa, bizda SMM'ni yurgizib bering desa, qabul qilasiz, to'g'rimi? Men uchun ularga deyman, to'g'risini aytsam, o'zim qabul qilmayman, mas'uliyatni olgim kelmaydi. Xullas, tushunishim bo'yicha sizdagi SMM o'qituvchi va sizni bitiruvchilaringiz umuman tashqaridan hech kimni SMM'ni olmaydi. Yo. Qaysidir o'rinda oladi. Aytdim, agar faqatgina aytayim, qachon oladi? Hozir aytishim mumkin kim olishligini. Avvalo bizga qadriyat to'g'ri kelgan va kompaniya egasi o'sha SMM'ni tushunsagina olishimiz mumkin. Tushunmasa olmaymiz. Hozir shu darajaga kelindi, to'g'risi. Nimaga muammo nima dedingiz o'zi hozir? Ikkinchi savolingizga bog'liq edi bu. Muammo kompaniya egasini shu narsani tushunmasligida. Hozir aytdik-ku, bitta odam shu SMM chiqmaydi, savol berildi, kimdir?
bitti shuncha odam mı deyildi va muammoga og'riqqa yechim nima qildik biz alohida najot ta'limda biznes SM kursini ochdik. Alohida 15 ta darsdan iborat, 12 ta 15 ta darsdan iborat faqat rahbarlar uchun. Umumiy bitta kurs ochib qo'ydik, mana shu davo deb o'ylayapmiz. Yana o'ylayotgan narsamiz YouTube'da aynan rahbarlar uchun video darslar chiqarish. Faqat rahbarlar uchun. Hozir kimdir kelib turib, menga SM yuritasizlarmi desa, masalan, siz Abutekga borib uchrab ko'ring deb aytishim mumkin bo'lgan narsa. Lekin uni olish olmasligi ularda ixtiyorda. Men uni majburlamayman. Shu. Ya'ni u aytdim-ku, alohida tashkilot. Men asoschiman u yerda. Men ichki ishga aralashmayman, maksimal darajada harakat qilaman. Faqatgina xato bo'lsagina aralashaman. Ungacha aralashmayman. Ya'ni erkinlik, ikkinchi tarafga erkinlik berishingiz kerak-ku. To'g'rimi? Faqat xato bo'lgan joyga kiraylik. Xato bo'lmasa, erkin qo'yish harakat qilaman o'zim. İkinci savolingiz. İkinci savol o'sha SMM jamoasi tez-tez duch keladigan muammo. O'sha birinchi o'rinda rahbarlarni tushunmasligi, ikkinchi o'rinda favqulodda holatlar ko'p bo'lishligi va uni ustidan sifat tushib ketishligi. Rahbar brand uchun emas, bu ko'proq sotuv uchun ishlashligi. Tushuntira olmayapman shu narsani. Ya'ni ular ko'proq sotuvga ishlaydi deydi. Masalan, men klientni ko'proq brandga ishla. Agar brandga ishlasang, sotuvga ishlasang, faqat sotuv oshadi. Lekin brandga ishlasang, brandda oshadi, sotuv ham oshadi degan narsani tushuntira olmayotganimiz. Keyin o'sha birdan favqulodda postlar paydo bo'lib qolishi. Keyin eng katta muammolardan bittasi bu jamoaviy ishda har doim xato bo'ladi-da. O'sha narsani hali xato bo'lishligi nima deydi? Odamni ham qiynaydi. Ya'ni xato har doim media bilan ishlayotganda xato doim bo'ladi. Bu qiyin hali yo'qotib bo'lmayotgan narsa sistemalashtirishda faqatgina xatoni qanaqa yo'qotish mumkin bitta yo'li faqatgina kompaniya kontent bo'yicha avvalga o'tib ketish. Misol uchun biz taxminan keyingi shanbagacha bo'lgan postlarda bilamiz va yana bu shanba kuni ham keyingi shanbagacha chiqadigan postlarda bilamiz. Xuddi shunaqa oldinga o'tib ketsangiz xato kamroq bo'ladi. Lekin shunda ham xato bo'lib qoladi-da. Ya'ni xatoni ya'ni bir narsani tushunaylik, SMM'da maksimal darajada xatoni yo'qotish imkonsiz, ya'ni bu juda qiyin narsa. Eng kamida imlo xato bo'lib qoladi, eng kamida. Avvalo strategiya bilan yuritilish kerak, ya'ni postlar shunchaki chiqish uchun chiqmasligi kerak. Shunchaki chiqmoqchimi? Chiqmasin buning uchun. Va yana umumiy narsa, mediada o'sha xatoni maksimal oldini olishlik uchun kompaniya avvalga o'tib ketish. Oldinga qancha o'tib ketsa, xato shuncha kam bo'lar ekan, yigitlar. Mikrofon beraman. Nomi kompaniyasining SMM tizimi haqida nima deya olasiz? Bu Nomi kompaniyasining SMM tizimi haqida. Bu brendni qisqa vaqt ichida butun respublika tanidi. Bitta ko'proq pul muhimlik qildimi yoki to'g'ri yo'lga qo'yilganimi SMM tizimini? Yo, men o'zi umuman tahlil qilib ko'rdinglarmi? Men o'zi ularga yaqinroq odammiz ularga o'zi? Yo'q. Ya siz bo'lsangiz uni boshqa hali bitta narsada qadriyatli va qadriyatsiz biznes bor-da. Qadriyatli va qadriyatsiz biznes. Aytmoqchi bo'lganim gapingizni bo'ldim. Hamma ham qo'shilsa kerak, qisqa vaqt ichida o'zining brendini tanita oladi. Yo, u brendni tanitmadi, u noto'g'ri o'ylayapmiz o'zida. Yo, bu yerda bitta narsada bu biznes turi bo'yicha-da, aynan shunga o'xshash biznes turi bo'yicha-da. Men qiymatsiz biznes UP suvlarga o'xshataman, ularda qilayotgan ishini-da, ya'ni bu yerda umumiy shaxsiy fikrim albatta bu. Ya'ni insonlarni yoshlarda aynan o'sib kelayotgan avlodlarda aldab pulini olayotgan kompaniya deb o'ylayman. Bu meni shaxsiy qarashim. Chunki bu kitoblarni aslida internetga ham bepulga topib olishingiz mumkin bo'lgan narsalar. Xo'p, savolni boshqacharoq qo'ysam, shu mahsulot hammaga foydali bo'lganda, bu kompaniyaning strategiyasidan SMM tizimini yo'lga qo'yishdan nimani olishimiz mumkin? Yo, umuman SMM tizimi dabdala uni. To'g'risi bitta bir libo hozir ko'rsatishim mumkin agar joni men kiraman bu kunomaydi birorta kommentiga javob berilmagan ishoning hamma negativ yozgan birorta kommentiga javob berilmagan bu umuman ishoning sovg'a qo'yib turib qilinayotgan narsa brend ko'tarish deyilmaydi o'tgan yili men sizga bitta misol keltiraman o'tgan yili UP suvlar bor edi siz o'shalar nomlarini menga aytib bera olasizmi 4 ta 5 ta bor edi eshitmaganmi hamma eshitmaganmi sizlar UP suvlar o'tgan yili nomlari chiqqan. Bugun kimdir nomini eslay oladimi shuni? Eslay olmaydi. U brend ko'tarish deyilmaydi, to'g'risi. Ya'ni rostida bu bir yillik biznes bo'ldi. Yo, bir yil yo, ikki yil. Hamma tushunmaguncha. Va Buknomida hozir men Facebookga kirib berishim mumkin. Kirib ko'rsatishim ham mumkin. Birorta kommentga javob berilmagan va faqat negativ yozilgan.
Biror takamadi bu yesen yurtilmaydi. Odamlar u yerda aynasa Facebook nima uchun Facebook dedim. Facebook ziyonli qatlamda uni aldab olmaysiz-da. To'g'ris va kommentiga umuman javob berilmagan. 4 kun, 5 kun oldin yozilgan kommentlar ham turibdi. Hatto shu o'chirishga ham tushunmagan bo'lsa kerak bular deyman-da. Faqat target qilib qo'ygan bo'ldi va eng hype ga berilgan ko'rsatuvlarda televizion orqali televizionda vijdon bo'lmaydi-da. Televizion orqali reklama qilib yotishibdi. Shu Temurjon mumkin nima kommentlarni masalan o'zi SMM şekilde özü maksat negatiflerde hangisini uçurup oluşadı ki? Yok, negatifde uçurması gerek özü. Ama gel. Yok, ben hazır umuyum. Negatif bile siz boyunca özü Allah'a da post yazı geldiğinde özü mü? Tacibinden kep çıkan halde negatif hiç kaçan özürülmüydü. Eğer bugün Najottan'a bitti negatif yazısı birinci bölümeye haberden buluşmuş şart. Şu an o da kem negatif yazıladı. Ve o biz bitti medya orkali biz başka bölümlerde hem doğayımı ıslah kıp oramız. Marketing özü her bitti bölümü tasar kılıkçı narsa. Agar bugün bitta negativ bo'lsa, biz boshqa bo'limga ham kirib boramiz. Misol uchun, yo agar Najot ta'limga mediasida negativ yozilsa, u xabar men tomonimdan aniq o'chirilmaydi yoki jamoamiz tomonidan aniq o'chirilmaydi, yo u odam uzr so'raydi, yo biz uzr so'raymiz. Agar o'sha joyda haqiqatan u odamda ayib bo'lmasdan, bizda ayib bo'lgan bo'lsa, biz uzr, sizga haqiqatan shu joyda nohaqlik bo'pti, falondaqa bo'pti deb aytamiz. Ya'ni kompaniya nomidan rasman uzr so'raymiz va bu yerda eng katta narsa kompaniya egasini shaxsan yozishma olib borishligi zo'r. Bitta misol keltiraman, bu narsa Zafar aka Hoshimov. Karzinkada qachon negativ bo'lsa, albatta Zafar aka o'sha joyga kiradi. Bitta oxirgi ko'rgan kesim 4 kun oldin, 3-4 kun oldin kimdir Facebook'ta nima uchun Karzinkani Facebook sahifasi birinchi rus tilida yuritiladi. Men unga noroziman degan ma'noda yozdi. Zafar aka kirdi-da u yerga. Menga e'tibor bergani uchun rahmat alohida buning uchun. Lekin aytishim kerakki, tahlil ma'lumotlariga ko'ra bizda, ya'ni Facebook'da o'rtacha auditoriyamiz 70% ruski auditoriya ekan. Shuning uchun biz avval rus tilini beryapmiz, so'ng o'zbek tilini beryapmiz. Lekin Telegram'da alohida kanal ochib qo'ydik o'zbek tili uchun deb aytishdi. Ya'ni Karzinka o'zini Facebook sahifasini boshlaganda u payt o'zbek zabonlar kam bo'lgan va ruski zabon unda ko'proq bo'lgan va ko'proq auditoriyasi ruscha bo'lib qolgan ularda va shuning uchun ular hozirgacha rus tilida beradi. Va bu normal jarayon bu yerda. Ya'ni agar negativ bo'lib qolsa, uni o'chirmaslik sababi agar o'chirursiz borki, misol uchun bitta negativ yozgan odam agar Facebookda tasavvur qiling, screenshot qilib olgan bo'lsa, hamma joyga tarqatadi. Agar shunaqasi uchrab qolsa. O'zi lekin aytayotganimdek noto'g'ri narsa bu kommentni o'chirish. Agar negativ bo'lsa ham komment o'chirmaslik kerak, asoslar berish kerak. Falonchi siz shunaqa deyapsiz. Nima asosga ko'ra shunaqa deyapsiz? Bizdan ayb bo'ldimi? Ayniqsa Facebook'da yozilayotgan har bitta komment o'qiladi. Hatto ba'zi joylarda men shu narsani ham ko'ramiz. Nimadan postdan ko'ra izohlardagi son layklar ko'payib ketadi. Tortishuvlar bo'layotgan postlarga kirib ko'ringlar-da. Post sonidan ko'ra izohlar sonida layklar ko'proq. Bu degani postdan ko'ra ko'proq ba'zilar izohlarni ko'proq ko'radi degani. Va brendga negativ bo'lsa, uzr so'rang, bu normal jarayon. Nima yomon tomoni yo'q buni? Siz aybdormisiz, uzr so'rang. Odamlar oldida obro'yingiz oshadi. Faqat u bilan tortishib, sen noto'g'risan deyish kerak emas. Birinchi tushunish kerak vaziyatni. Ko'pincha shunaqa bo'ladi. Agar kimdir Najotdan negativ yozsa, shaxsan o'zim profilimdan kirib javob yozaman. Assalomu alaykum. Bizdan qandaydir muammo o'tdimi, nima bo'ldi? Kim shunaqa holatlar bo'lganki, men kommentimni o'chirib yuboraman, noto'g'ri ekan deb o'chirmayman deganman. O'sha joyda men noto'g'ri bo'lgan ekan bu vaziyat deb yozib qo'ying deganman. Va o'shunaqa vaziyatda o'sha komment ko'proq layk yiqqan, ya'ni ko'pchilik o'qiganligini bilganman. Bu ham layanlikni oshirib yuborgan narsa. Va kompaniya xato qilsa va uni kechirim so'rashligi yomon narsa emas. Uzr so'rab qo'ying, bo'ldi. Ya'ni rostdan uzr so'rang. Bu yerda samimiy bilan. Shu. Labbi. Mikrofon bersak. Hozir uzr, mikrofon YouTube'dagilar eshitmay qoladi. Assalomu alaykum. Biznes egasi ishni boshlashdan oldin outsourcingga bermoqchi. SMM. Nimaga e'tibor berish kerak? Outsourcing plyusi va minuslari. Hozir o'tdi-ku bu yerda, ya'ni outsourcingda plyus va minusi. Plyus tarafi birdan kompaniyaga yaxshi nisbatan yaxshiroq yuritilishni boshlanadi. Kompaniyaga, ya'ni umumiy outsource qilinganda dizaynlar sifatliroq bo'ladi, dizaynlar, matnlar ham yaxshi yozilgan bo'ladi. Faqat bitta muammo bo'lishi mumkin, bu strategiya noto'g'ri qo'yilganligi va kompaniyadagi asosiy odamlar outsourcing bo'lib ishlaganligi uchun siz g'oyangiz bilan ularda g'oyasi boshqacha bo'lib qolishligi. Ya'ni ular boshqa narsani istayapti, siz boshqa narsani istayapsiz. O'sha yerda konflikt paydo bo'lib qolishi mumkin. O'zi men kimlarga outsource qilishni tavsiya qilgan bo'lardim? Agar
o'zingizda haqiqatan shu bo'yicha mutaxassis topolmayapsiz, jamoa qila olmayapsiz, qo'lingizdan kelmayapti yoki kichkina kompaniyasiz, bunaqa paytda yana outsourcing qiling. Agar kompaniya katta bo'lsa va siz ko'proq natijaga erishmoqchi bo'lsangiz, maqsadingiz ulkan bo'lsa, u kompaniya bo'yicha bunaqa paytda o'zingiz jamoangizni qiling, qiynalib bo'lsa ham. Tavsiyam shu. Men maqsadlardan hisoblayman. İnsonda o'zining kompaniyasining maqsadi bo'ladi-ku. Ya'ni qay darajaga chiqmoqchiligi, nima qilmoqchiligi yoki ba'zilar ba'zi bizneslarda 1 yillik, 2 yillik deb biladi-da va bir kun o'lishini biladi. Bunaqa vaziyatda o'zgaradi. Lekin siz u kompaniyaning rivojini ko'proq ko'rayotgan bo'lsangiz, ya'ni rivojlanadi bu kompaniya, bilyapsiz bu narsani, talab va taklif bozorini o'rgangansiz va o'zingiz o'sha qilayotgan ishingizni yaxshi ko'rasizmi? Unda jamoa qiling. Assalomu alaykum. Endi ochilgan biznes akkauntlarda jo'y auditoriya yig'ish uchun giveaway qilish naqadar aktual? Xo'p, giveaway qilishda ham plus va minus taraflari bor. Agar giveaway qilayotganingizda siz auditoriyangizga oid, misol uchun deylik, Instagramda giveaway qilyapsiz. Birinchi o'rinda tahlil ma'lumotlarini so'rang. Auditoriya asosan kimlar? Necha yoshli bo'lganlar, ular qayerda joylashgan, sizga mos keladimi yoki yo'qmi? Ko'p holatda giveaway qilishda uncha misol uchun men o'zimiz ham qilganmiz, ya'ni qatnashganmiz va bildimki, bu zarar ekan. Hozir bu tajribadan kelib chiqqan narsa, ya'ni foydasi kamroq va zarari ko'proq bo'lgan ish ekan. Lekin nima uchun tushuntiraman? Aynan Markaziy Osiyoni Facebook bilan Instagram o'zining qizil zonasiga kiritib qo'ygan giveawaylar bu Instagramda reklama siyosatiga zid. Shuning uchun bunaqa narsani u yomon ko'radi. Agar siz giveaway qilganingiz bilib qolsa, ahvolingizni tushirib yuboradi. Ko'rsatuv sonining kamaytirib yuboradi yana ham. Ya'ni buni foydasi yo'q ekan giveaway'da. Foydasi qachon bo'lishi mumkin? Faqat 10 kadan oshirish uchun qilinadi-ku. Unda nakrukkadan ko'ra giveaway'da tanladirdim. Ya'ni tanlash imkoniyati bo'linadi-ku. Nakrukka qilmayman, giveaway'da tanladirdim. Xo'p, endi hozir nima qilmaslik kerak degan savolga ham javob berib ketsak. Xo'p, maqsadsiz boshlash. Hozir ko'p qilingan xatolar deyildi-ku. Kimlar ko'proq xato qiladi? Maqsadsiz boshlash, ya'ni ko'zlanmagan joyga yetib ham bo'lmaydi. Ya'ni katta maqsad qo'yib, misol uchun biz 1 million obunachi yig'amiz deysiz, bu maqsadsiz boshlash deb hisoblayman. Bu maqsad emasda bu. A'dan B nuqtagacha degan joy bor-da. Misol uchun 3 oy ichida biz obunachilarni 10 mingta qilamiz. Buning uchun falon ishlarni qilamiz deb aytish maqsad bo'ladi. Lekin misol uchun ko'zlanmagan joyga yetib ham bo'lmaydi degan katta marra qo'yib yuborsangiz ham yoki hech qanaqa siz prosta yurib tursin mayli, bizni borligimiz bildirib tursin deysiz ham noto'g'ri-da. Aniq maqsad qo'yish kerak. Misol uchun biz YouTube'da boshlaymiz. Xo'p, taxminan 3 oy ichida faloncha video qilamiz va o'rtacha ko'rishlar soni shuncha yetadi va bu orqali brendga falon narsalar foyda olib beriladi degan narsani maqsad qilib olish kerak. Ya'ni faqat reklama bilan shug'ullanishdan bu xato narsa. Ya'ni insonlar birlamchi ehtiyojlarini qondirish uchun tejashni va arzonroq to'lashni xohlashadi. Ya'ni faqat reklama, ya'ni xato nimada? Faqat reklama qilish. Faqat reklama. Misol uchun menga hozir aytilgan shunaqa kompaniyalar borki, kitob orqali biznes qilayotgan. Birorta odamni foyda olib turib qilganini ko'rdikmi? Ya'ni foydani reklama qilayotgan ko'rdikmi? Kimdir shu kitobdan oldi, keyin rostdan ham 6 oyda o'rgandi. Keyin shu narsani olmagan, men shunchada o'rgandim dedimi birortasi? Yo'q, deyolmayman. Yo'q. Men nima dedim bilasizmi? Yaqinda bitta voqea bo'ldi. Bitta inson oldimizga keldi. Men kitobni shunaqa reklama qilmoqchiman dedi. Kitob narxi qancha dedim? 450 ming so'm dedi. Qanaqa sotmoqchisizmi? Sovg'a dedi. Endi umumiy tushunaman, bunaqa nimalar faqat sovg'a orqali sotiladi. 450 mingga oddiy kitob sovg'asi sotolmaydi. U biznes proyekt sovg'a asosiga qurilgan. 500 million, 600 million sovg'alar qo'yiladi. Mashina qo'yadi, umra qo'yadi, hamma narsa qilinadi. Bilaylik, bu oddiy biznes proyekt, buni kitoblarga aldanib qolmaylik. Va men keyin u odamga aytdimki, men sizni biznesingizni yuritib bermayman, yuritib berishga kadr ham bermayman, jamoam ham bunga yordam bermaydi dedim. Agar qachonki 20 ta ko'zga ko'ringan filolog odam, 20 ta ko'zga ko'ringan filolog odam mana shu kitob shu pulga arziydi deb yozib bersa, men sizga va'da beraman, bir yil xizmat ko'rsatib beraman bepulga dedim. Bu odam u ishni qila olmaydi. Hech qaysi filolog, agar professional filolog oldiga boringda, mana shu kitoblarga nima deysan desin, bir tinga qimmat deydi. Bu gaplar eshityapmiz-ku, Facebookda shuncha tahliliy ma'lumotlar qo'yishyapti-ku. Rostdan agar filolog bo'lsa borku, professor filolog bo'lsa, agar aytadi shu gapni. Realni aytadi, bu kitoblar deydi,
Şuna pulga arzimaydi deydi. Nara borsa 40 ming, 50 ming bo'lar, lekin 400 ming, 500 mingga arzimaydi deydi va odamlar u kitoblarni kitob uchun olmayapti, sovg'a uchun olyapti. Agar sovg'asi sotsin-chi, qani qo'ldan kelarmikan? Sota olmaydi. Sota olmaydi. Yoki yoshlarda aldab sotish mumkin, nimadir deb. Xo'p, undan keyin ko'p va emojilar ishlatish. Mana shunaqa ko'p emojilar ishlatish ham xato hisoblanadi. Ya'ni hamma narsani me'yor bilan bo'lish kerak. Va bu yerda atayin yozilyapti, katta harflar bilan yozish mana. Atayin xatolar bilan misol qilib yozyapti. Bu noto'g'ri narsa. Katta harflar bilan ham yozib bo'lmaydi. Misol uchun, ya'ni har xil nimalar berilyapti. Faqat obunachi va like yig'ish. Faqat obunachi yig'amiz, ya'ni giveaway qilib turib obunachi ko'paytiramiz, like yig'amiz desa ham noto'g'ri. Sifati, ya'ni bu yerda ham atayin shunaqa yozib berilyapti. Sifati past materiallardan foydalanish. Bu ham noto'g'ri va grammatik va imlo xatolarga yo'l qo'yish. Yo'q, atayin xato bilan berilyapti, kez o'laroq. Ya'ni bunaqa qilish ham mumkin emas. Hozir atayin xato deb yozib berishdi yigitlar. Hammamiz ko'rishimiz uchun mana shu narsalarni qilmaslik kerak ismimda. Bu ham noto'g'ri. Yuritish. Xo'p, ishlab chiqargan mahsulotni emas, balki o'sha biznes hal qilgan muammoni sotish kerak. Hozir aytdik-ku, ya'ni muammoga yechimni sotish kerak. Xo'p, mikrofon. Xiaomi do'konda aytdim, hozir shu именно Xiaomi do'konimizda qaysi anaqalarni o'sha sotsiyalarni qo'yib ishlatsa bo'ladi? Ikkinchi savolim, qaysi o'sha SMM specialisti dedingiz, hozir 10 ta kasbni aytdingiz, o'sha qaysi bilan qaysidan boshlashni maslahat berasiz? Xo'p, siz unda TikTokdan boshlashingiz kerak. Men bitta yigitni bilaman, Farg'onada Smart Life degan brand bor, u bo'ladi. Shu u brendni ishoning, u mahsulot Toshkentda ham bor, lekin odamlar Farg'onadan o'sha zakaz qiladi. Nimaga? U o'zini borligini bildira olgan va omma bilan samimiy gaplashadi. Gapirmaydi, gaplashadi. Tushunyapsizmi? Assalomu alaykum falonchilar deydi. Bizga ma'lumotlar, narsalar keldi mana, zo'r ekan mana. Misol uchun men soatni taqib ko'rdim, falondaqa ekan deydi va mijoz bilan gaplashish usulini topgan. Va ijtimoiy tarmoqda kim mashhur bo'ladi aytsam, pozitsiyalashganlar mashhurroq bo'ladi, osonroq. Ya'ni o'zining yo'lini topgan. Ya'ni qaysidir blogerlar bor, salomlashdi boshqacha qiladi. Turli xil usullar bor o'zlarini. Takrorlanmas usullari bor. Aynan o'sha odamlar osonroq mashhur bo'ladi. Hozir sizga hech kim kerak emas. Shunchaki TikTokni oching, TikTokda ishlatishni o'rganing va TikTokga video qiling. Bo'ldi. Juda oson. Sizning ishingizda juda oson. Faqat o'shini aytdim-ku, Smart Life. Shuni ko'rib chiqing, qilayotgan ishini. Juda chiroyli yuritadi. O'sha yigitni o'zi qiladi shu ishni, bitta o'zi qiladi. Bunaqa ishlarda qilish mumkin. Endi balki sekin jamoani ko'paytirgandir, lekin boshdan beri u bolani o'zini ko'raman. O'shundan hozir mana birinchi Farg'onada ochganida, Farg'onadan rivojlanib Toshkentga ham ochdi filialini. Zo'r rivojlanish, kichkinagina do'kon, internet orqali. Hatto men o'zim Akmal aka Payziyevni, misol uchun, shu yigitlarni zo'r yuritar ekan, menga yoqdi deb aytganini eshitganman. O'zlarining ham internet do'koni bor Akmal akani, mana shu yigitlar zo'r yuritadi, ya'ni deb o'zi ham aytgan, Akmal akani o'zi ham havas qilgan, ya'ni ularga ham yoqqan shu narsa, Smart Life yuritish stili. Emirjon, shu TikTokka rolik qo'yish kerak deyapsiz. Masalan, bir oyda nechta qo'yish kerak? Taxminan masalan, o'rtacha. Bu yerda yana bitta narsa, TikTokda son muhim emas aganda, sifat muhim ekan. Qo'yaversa, qarasa ko'p qo'yaversa qanday bo'ladi? Bir kunda o'rtacha 2 ta 3 ta qo'yish kerak. Bir kunda va TikTokka video olish eng oson ishda, shuni tushunaylik. TikTokka video olish eng osoni. Chunki telefonda olinadi har doim ko'pincha. Bo'lsa qiziqarlilik bo'lish kerak, shundaymi? Ha, oxirigacha ko'rsata olish kerak-da, bo'ldi shu. Eng muhim narsa shu. Odamlar oxirigacha ko'rish kerak shu videoni. Shu orqali ham tahlil qilsiz bo'ladi bemalol. Men savolim bor. Xo'p. Siz yuqorida aytib o'tdingizki, xatolar bo'ladi, deysiz, masalan, 15 kun oldin tayyorlasa ham, xatolar imin nima deb bo'ladi? Grammatikadami yo boshqa narsalardami? Shunday ham grammatikadan birinchi xato shu grammatikada. 15 kun oldin tayyorlangan bo'lsa ham. 2 ta 3 ta odam ko'rsa ham. Rost. Chunki 1000 ta harfni ichidan bitta harfni bo'lib qolish, hatto bilasizmi, savodxon.uz degan saytlar bor-da, shularga o'tkaziladi, 2 ta 3 ta odam ko'radi. U matnni qay yerdadir, nimadir, hatto 10 ni belgisi, men xato deyotganda aytayman, 10 ni belgisi bor-ku, tutmas. Hatto shuni tushunib qo'ysam ham xato deb hisoblaymanda. Shuni ham xato deb aytayapman. Keyin qo'yganingizdan keyin bitta shunday aka dedi, siz 10 ni men buni tushirib qo'yibsiz-ku, buna bo'lardi-yu dedi. Va xato ketib qolibdi-yu deysizda keyin. Misol uchun Google ga ham bersangiz qilib beradi-yu avtomatik tarzda. Unaqa muammo ishmasin. Misol uchun hozir 10 ni ham to'g'rilab beradimi Google? To'g'rilab bersin. Yo'q, to'g'rilab bermaydi-da aka.
Bu tajribadan o'tganda aka. Keyin yana savol bor. Eng qimmat narsalar ishlatamiz da shunga. To'g'rilab bermaydi-da. Qani, aka bo'lsa to'g'ris ishlaylik shunda. Rost samimiy biriga. Ya to'g'rilab ishoning, matn bilan ishlash eng qiyin narsa-da. Ya'ni imlo xato deganda men aytdim, uni belgisini ham noto'g'ri qilib ko'rsatyapman-da. U faqat chiqib ketib qoladi. Ya'ni uni qayerdadir qaysidir so'zda uni belgisi noto'g'ri yozilgan bo'libdi. Shunday bitta screenshot qiladi-da, aka noto'g'ri bo'libdi-ku deydi-da. Va deysiz-ki, YouTube'larda, TikTok'larda aytasizki, video obzor qilib beringlar deysiz. O'shani qatna olsak bo'ladi, kim qilib bera oladi shu video obzorni? O'zingiz qilasiz. Misol uchun boshqa odamni yollasa bo'ladi, misol uchun korxona. SM menejerlarni yollasa bo'ladi. Unchun faqat videoda uyalmagan blogerlik xislati bor odamlarni. Shunaqa odamlar bo'lish kerak. Endi bitta narsa yana videoda uyalish bu tabiiy jarayon boshida. Inson o'zini tushgan videosini ko'ra olmaydi, ovozini eshita olmaydi. Agar o'sha bosqichdan o'tib ketsangiz, rivojlanasiz. Faqat bu yerda ham niyat to'g'ri bo'lishi, ya'ni inson o'zini o'zi kibrdan saqlay olishligi maksimal darajada muhim. Shu narsaga e'tibor berib video ishlaylik doim. Ya'ni har doim inson o'zini kimligini doim bilsin. Yana birinchi qismda aytdingizki, biz asosiy anaqamiz, auditoriyamiz YouTube'dan keladi deysiz, lekin obuna kelgan soni asosiy 50 mingtasi YouTube'dan keladi deysiz. Lekin baribir ham 20 mingta YouTube'da bo'lsa ham ko'proq YouTube'dan foyda bo'ladi deysiz. U loyalnik ko'proq bo'lgani uchun. Loyalnik ko'proq bo'lgani uchun. Ya'ni misol uchun mana ko'ryapman, Telegramdan telefon qilib 10 minut gaparib sotib olmayapti. Kursga kelmayapti. O'zi YouTube'dan kam telefon bo'ladi, lekin shularda ham 80% yoziladi kursga. Shu ham bizi. Telegramdan 100 ta telefon bo'lgani bilan uni 20 ta yoziladi. Misol uchun deylik, YouTube'dan 50 ta telefon bo'lsa 40 ta yoziladi. Bu misol, aniq fakt emas, ya'ni tahliliy ma'lumot, bu misol. Lekin bilaman YouTube'dan ko'proq yoziladi. Ya'ni obunachilar soni muhim emas, to'g'rimi? Obunachilar, ya'ni hozir yana aytdik, rekomendatsiya ko'proq bo'lsa, video prosmotr ko'proq bo'ladi. Osmondagi bolalarda bitta proyektimizda 160 mingta prosmotr bo'lgan, lekin obunachi 25 mingga emas hali. Ya'ni qancha rekomendatsiya ko'proq chiqsa, shuncha ko'p prosmotr bo'laveradi. Bunda obunachilar soni muhim emas. Rahmat. Savol bor edi. Boya siz shu ko'rsatdingiz, mana YouTube'da mana mincha obunachimiz bor. Общий 125 ming atrofida chiqdi, to'g'rimi? Shunda misol uchun men Najot ta'limga hamma anaqasida obuna bo'lganman. Telegram, Instagram, YouTube shular ham hisobga olingan. Shular ham hisobga olingan. Agar lekin tajribadan kelib chiqqan narsa, hamma ijtimoiy tarmog'imiz yo'q, buni bo'lmaysiz. Kamdan kam holatda Telegram bilan YouTube bo'lishi mumkin. Bitta ikkita bo'lib qolishi mumkin, lekin Telegram, ya'ni Telegram, Instagram, Facebookga bo'lish qiyin. Agar ko'pincha bo'lishingiz mumkin bo'lgan narsa, bu Instagramda ko'proq bo'lishi mumkin va YouTubeda Instagram bilan YouTubeda bir-biriga yaqinroq auditoriya bo'lishi mumkin. Keyin ikkinchisi mumkin, konkurentlar. Ha, faqat to'g'ri, bular yaxshi. Faqatgina konkurentlargina hammasiga obunachi bo'lishi mumkin, to'g'ri. Yaxshi emasman, siz bunaqa auditoriya 2% yoki 3% tashkil qilish mumkin. Ya'ni hammasiga obuna bo'lish uchun sizni rasmiy yaxshi ko'rish kerak bor-ku, yoki rasmiy yomon ko'rish kerak, bular aytayapti-ku. Men Najot ta'lim o'quvchisiman ayni vaqtda. Ustozim ham shu yerdalar. Ya, mana agar rahmat sizga, agar hammasiga obuna bo'lgan bo'lsangiz, ya'ni aytganimdek faqatgina sizni to'liq yaxshi ko'radigan odamlar, ya'ni ular qancha bilmayman, 5% tashkil qiladimi bilmayman. Ya'ni qancha tashkil qilishini. To'g'ri, 125 mingning ichida qanchadir auditoriya bor, ular bizga ham hamma nimamizga obuna bo'lgan. Ikkinchi savolim bor edi. Bizada shu korxona bor, Grand Futures mebellar fabrikasi. Bu asosan narx-navo boshqalarga sifatga yarasha endi qimmat. Biz TikTokga joylashimiz qanchalik to'g'ri, biz ana qilamiz? TikTokda asosan bachkanalik. Abdulbosit akaning qilgan videolarini ko'rdim. Ya'ni rahbarlarida, misol uchun bular zo'r ish qilgan, ya'ni mebelni bitta nimasini oyog'imda uryapti-da, 20 yilga javob beramiz, turib beradi, deyapti. 20 yil turadi, hatto urib ko'rsatyapti, hech narsa bo'lmayapti. Qattiq urib ko'rdi 2-3 marta. Agar o'sha videoni TikTokga qo'yilik. Yo, biz qo'yildi, ko'rdim. Bu misol uchun asosan yoshlar, bu ularga hozir yana aytganimdek, biz TikTokdan faqatgina YouTubega obuna bo'lish uchun foydalanamiz. Shu baribir o'sha yoshlar katta bo'ladi. Bu ya'ni foydasi bir kunda bilinmaydi-da. 17 yoshli bola katta bo'ladi va 20 yoshga kelib bir kun uylanaman deydi-da. O'sha payt juda bo'lmasa nimani bembelda o'shitib olamandir. Temurjon, TikTok bilan nimani YouTubeni maqtayapsiz, maqtayapsiz, minus tomonini gapirmayapsiz. Qanaqa minus tomoni bor? TikTok bilan YouTubeni minusi nima bo'lishi mumkinligini? Men to'g'risi TikTok minusini o'ylab ko'rmayman. Ya, minusi nima bo'lishi mumkin? Ya'ni foydalanuvchi sifatida kirsangiz minus ko'p bo'lishi mumkin TikTokda. Rostdan tan olish kerak, fahsh nisbatan ko'proq TikTokda.
va foydalanuvchi sifatida kirishda o'zi tavsiya qilmayman, doim aytaman, o'zim foydalanuvchi sifatida ko'p nima bo'lib ketib qoladi-da, vaqt uzoq qo'yish mumkin. Yo'q, masalan, biror narsani reklama qilmoqchi bo'lsam, masalan, yaxshi rolik tayyorlansa-yu, masalan, sotib oling demas, deb emas-u, masalan, biror zo'r kadr tayyorlansa. Bitta minusi bor ekan, men uni bildim. Antireklama bo'lib qolmaydimi? Ha, yo, bitta minusi bo'lar ekan. Sizga birdan loyalni klientlar ko'payib ketib, auditoriyangiz ko'payib kelsa, yetkazib bera olmasangiz, bu minus bo'lar ekan. Rosti biz shuna jarayondamiz hozir. Bu plus-ku bu. Va Najotdan kurslarini maksimal darajada reklama qilmasga harakat qilamiz. Boshqa kontentlar berish harakat qilyapmiz. Roliklarda o'chirsa bo'ladi-a? Va o'chirmaslik kerak videoni, yashirib qo'yish mumkin. Ya'ni o'chirish mumkin, lekin u algoritmiga yomon ta'sir qilar ekan. Shuning uchun yashirib qo'yish mumkin videoni. Temur aka, yana savol bor edi. Mana shu TikTokda shu ele vazifasini bajaradi dedingiz. Bizning obunachilarimiz YouTube o'tkazib yuboradi, xo'p. Mana shu jarayon sizlarda qanaqa kechadi? O'tkazib yuborish, men kontentli videolarni mana shu kanalimizga obuna bo'linglar deysizlarmi? Yo'q, umuman u gapni aytmaymiz. TikTok o'zi sizga imkoniyat beradi, yo Instagramga yoki YouTube'da linkini qo'yib qo'yishga. Biz YouTube'da linkini qo'yib qo'yganmizda, barcha videolarimiz YouTube sahifamizda degan gapni yozib qo'yganmiz bio qismiga. Bo'ldi. Hamma shu orqali o'tadi. Pastidagi joyiga videomizni ko'radi. Keyin profil nomamizga kiradi. Sahifamizga, keyin YouTube'ga o'tib ketadi. Va bu osmondagi bolalarda sinab ko'rilgan test. Men nima qildim? Osmondagi bolalarda Instagramda post target qildim $20. $10 150 ta odamni o'tkazib berdi Instagram. Lekin TikTokga o'sha videoni qo'ygan edim, 3 kun ichida 50 mingdan oshiq odam ko'rdi va 5 mingdan oshiq odam o'tdi. Shu kuni yo Instagramdagi postni o'chirdim. Nimani reklamani bo'ldi. Undan keyin qayta reklama qilmadim. Bepul bergansiz-da TikTokda. TikTokga shunchaki qo'yib qo'ydim. Pullik anaqasi yo'q. Yo'q. Hali O'zbekiston uchun yo'qilmagan. Lekin Instagram, Facebook faqat pullik xizmatda. Ular maksimal darajada shunga harakat qiladi. Rahmat. Timur aka, turib savol berish kerak. Mani o'zim yana shaxsiy brendim bor-da. Xo'p. Level.uz degan telefon g'oloflariga, ya'ni chexoliga betakror ko'rinishda dizayn qilamiz-da. Buni endi savolim o'sha Instagramga pul ajrataman reklamasiga. Bir 20-30 barobar suvda bo'ladi shunga yarasha. Siz maslahatingiz, men intilishim kerakmi-kin uni kamaytirishga xarajatni. I o'sha TikTokmi, YouTube'mga ham o'sha tarafga qarab ketishga. Kelajak baribir misol uchun yana hozir aytdim. Siz aytayapsiz, hozir Instagramga, Facebookga ko'proq urg'u berasiz. Ya'ni agar urg'u bermagan kuningiz ular to'xtatdi. Lekin TikTok bilan YouTube bunaqa emas. Algoritm bor ularda, ya'ni insonlar yoqadigan narsani ular ko'proq ko'rsatishni istaydi. Shuning uchun hozir ham yana aytaman biznes egalaridan, agar bugun siz Instagram bilan Facebookda bo'lsangiz faqat ularga urg'uni sal nisbatan ozroq kamaytiringda TikTok bilan YouTubega urg'u bering. Rahmat. Shu. Keyin o'zi yana bormi-ki nima slaydimiz qani? Xo'p, yana umumiy aytmoqchi bo'lgan narsa, biz hozir oxirgi kompaniyaga asos soldik, yana bitta. Bu TechJobs degan kompaniya, bu aynan axborot texnologiyalari sohasida kadr yetkazib beruvchi kompaniya. Hozir muammo yechim deb shuni aytdim o'z aslida. Siz so'radingiz, muammo yechim taklif qildingiz desa, muammo dardga davo mana shu kompaniya bo'lishi mumkin, xudo xolasa. Biz nima taklif qilamiz aynan bunda? Xo'p, ko'pchilik kadrda qiynaladi. Biz kadr emas, aynan jamoa shakllantirib berish harakat qilamiz. Nafaqat kadr top beramiz, ularda jamoa qilib beramiz. Aynan ustidan nazorat o'rnatib, shakllantirib, tizimlashtirib berishga javob olib bor beramiz. Sizga qanaqa kadrlar kerak, avvalo uni o'rgangan holatda. Lekin hozirdan aytishim mumkin, bu jarayon o'rtacha 2 oy tashkil qilishi mumkin. Chunki yana bitta narsada, hozir masalan bitiruvchilar shuncha chiqyapti-yu degan savol berishi mumkin. Rostdan ham o'rtacha deylik oyiga 20-30 ta bola doim SM kursini Najotdan bitiryapti, lekin ularda hammasini ham tavsiya qilib bo'lmaydi. Men hozirdan aytaman. O'zi shu yerda, ya'ni dars ta'lim muammo ta'lim sifatida emas. Biz hozir nima qildik? Men oxirgi SM bo'yicha kurs bitirgan bolalar 20 ta boladan 6 ta bola bitirdi xolos. Men shundan faxrlanyapman, maza qildim to'g'risi. Ya'ni yaxshi bitirib o'qimagan bola umuman bitirmasligi kerak-da. Chunki u odam bizning nomimizdan foydalanadi. O'zi aslida sertifikatsiya sal qilmaydi. U gap bizning nomimizdan foydalanishda. Obro'ni chiroyladi. Tasavvur qiling, bitta bola yaxshi bitira olmay o'qidi, yaxshi o'qimadi, bitirdi, 20 ta joyga ish so'rab bordi. Tamomdi. Menda ham shunaqa bo'ldi. Ikkitasidan keyin bola o'sha 2 oy ish o'rgatgan ichida nima qila
Ya'ni ha, muammo shunaqa narsa bor. Ya'ni ming ba'zi bolalar bor. Masalan, mana MediaTek degan kompaniya bor. Agar kimdir TikTok'ni rivojlantirmoqchi bo'lsa, najot ta'limni bitirgan bolalar alohida kompaniya qilgan bugun va TikTok bo'yicha ular zo'r. Hozirdan aytaman. Biz Akmal aka, Payziyev, Ibrohim aka, Gulyamov yana kimlarda ko'rdim? Umidjon aka, Ishmuhammedov. Shularda hammasini MediaTek nomli kompaniya yuritib beradi hozir. Shu yigitlar o'zimizni bitirgan bolalar va TikTok bo'yicha ular hozir professional va ziyoli auditoriya uchun ziyoli kontent chiqaryapti faqat. Agar bugun kimdir TikTok'ni rivojlantirmoqchi bo'lsa, o'sha yigitlarga uchrashni tavsiya qilaman. TikTok bo'yicha ular professional. Ha, o'zim faxrlanadigan yigitlar, ajratani bitirgan bolalar. Bu yerda muammo nimada? Muammo siz zo'r o'rgatganingiz bilan, agar bolani o'zida bo'lmasa, ya'ni aytayapman, fikrli olish kerak. Bugun SM nimaga qiziqyapti bolalar? Uh deydi, men 3 oy 4 oy o'qisam 200 dollar oylik olar ekanman deydi. Zo'rda rost. Qarang, tasavvuring 4 yil o'qib turib olarmagan pulini 3 oyda 4 oyda olmoqchi-da. Bu qiyin narsa-da, uning uchun fikrlash kerak-da. U fikrlay olmaydi-da, keladi, kallada yo'q-da shu narsa. Qiyin-da. Bu juda qiyin vaziyatdamiz-da. Bu aslida bu hammasiga ta'lim aybdor-da. Ya'ni umumiy bu 11 yillik ta'limni to'g'ri hozir harakatlar bo'lyapti, isloq qilinish harakat qilinyapti, lekin bu ham kammi deyman-da. Qaysidir darajada maksimal biz ta'limda o'xshayapmiz-da. Mikrofon yigitlar. Yetkazib berayotgan kadrlaringiz klient keldi. Qadriyati bir-biriga to'g'ri kelmasa bermaysizmi? Bermaymiz. Qadriyati to'g'ri kelsa. Shuning uchun mana qarang, prinsip bor-da sizda. Ha, yo'q, mana ha, xuddi shunaqa. Hozir birinchi nima qilamiz? Avvalo, siz hozir mana 10 ta kompaniyaga adashmasam, kompaniya bepul xizmat ko'rsatyapti. Chunki tajribamiz yo'q uchun. Tajribamiz bo'lmasa pul olmaymiz. 10 ta kompaniyaga mutlaqo bepul xizmat ko'rsatyapmiz. Hozir nechta bo'ldi? Aniq ma'lumot yo'q menda. Hozirgi bugungi kun bo'yicha. Xo'p, biz u kompaniyaga avval boramiz. Nima ish bilan shug'ullanadi? Qanaqa kadrlar kerak? Nima ish qiladi ular? Hammasini o'rganamiz, keyin tavsiya beramiz. Oke, qadriyatlarimiz o'zimizga mos kelar ekan, sizga dasturchi kerak, u bir martaga kerak xolos saytingizga. Buni outsourcing qiling. Sizga SM menejer kerak, sizga grafik dizayner kerak, sizga copywriter kerak. Bular taxminan siz aytasiz, ularda qadriyati qanaqa bo'lish kerak. Hammasini aytganingizdan keyin biz sizga variantlar beramiz. Bitta, ikkita, uchta variant beramiz. Siz u variantlardan bittasini har bitta bo'limdan tanlaysiz va keyin ularda biz jamoa qilib turib o'zimiz ishlatib ko'ramiz avvalo. Ya'ni jamoa bo'lib shakllanadimi? Hammasi tizimlashgandan keyin sizga oldingizga boradi. Lekin shunda ham siz tanlashingiz mumkin. Umumiy nazorat sizlarda bo'lib tursin. Ya'ni har kuni ishni sizlar beringlar va sizlar qabul qilib olinglar degan narsani ham bersiz bo'ladi. Ya'ni og'riqqa muammo sifatida shuni tajribadan kelib chiqqan holatda shu narsani yo'lga qo'yib, xudo xolasa. Nasib qilsa, agar bu o'xshaydi deb o'ylayman, chunki hali ommaga umumiy e'lon qilinmadi, lekin shu paytda o'ziga menimcha 5 ta yoki 6 ta odam murojaat qildi. Hali ommaga e'lon qilinmasdan avval, ya'ni media tomonidan hali biror joyda biz e'lon qilmadik. Najot ta'limda o'zida ham bu narsa ochilganini e'lon qilmadik. Endi e'lon qilamiz. Hozir test TV ishlayapmiz. Avval 10 ta kompaniyaga kadr yetkazib beramiz jamoa. Ular bilan ishlaymiz. Bu o'rtacha biror 2 oy vaqt oladi. Bundan keyin ommaga e'lon qilmoqchimiz. Rahmat. Alloh rozi bo'lsin qotgan ishingizdan. Xo'p. Rahmat sizga. Xo'p. Bizni men aytmoqchi bo'lgan umumiy hamma gaplar shulardan iborat. Agar vaqtingizga umumiy rozi bo'lasizlar, hammaga rahmat. Xo'p, hormatli endi Temurbek aka, charchab qolmadingizmi? Yo'q, rahmat. Yaxshimisizlar, charchamadinglarmi? Yaxshi gap bo'ldimi? Zo'r. Ha, rozimisizlar ketkizgan vaqtingizga? Temur aka, sizni yaxshi ko'ramiz. Baraka toping, mana YouTube'dan ham men ko'ryapman, yaxshi kommentariyalar. Chunki peshana urilib-urilib vaqt yo'qotamiz, umr yo'qotamiz, pul yo'qotamiz, yoki shuni ichidan o'tgan insonlarning bilimini olsak, shunga 1 yil, 2 yil, 3 yil umrimiz ketmaydi. O'shaning uchun sizlar ham ketkizgan vaqtingizga rozi bo'linglar. YouTube orqali ketkizgan megabaytingizga rozi bo'linglar. Pulli tadbirni xudo xolisa yaxshi bir Alloh roziligi uchun deb niyat qildik Temur aka. Biz mana shu yerda nimalar bitta bo'lsa ham yaxshi. Bilim olgan bo'lsanglar mana shu yerdagi videoni chiqishiga xizmat qilgan bir 30 dan oshiq, 40 ga yaqin insonlar bor, shogirdlar bor. Hammasini haqiga bir videoga kattalardan, hoji va hojanalardan duo qilsanglar, biz shundan xursand bo'lamiz. Temurbek aka, bizani bir an'anamiz bor, hamma kelgan spikerlarimizga mana shunaqa minnatdorchilik sertifikatimiz bor.
xonangizga hali borganim yo'q. Hani yangi joyda qolasiz. Kabinetingizga borganda shuni ko'rsam xursand bo'laman, xudo xolasa. Sizni hurmat qilamiz. Ya'ni sizlar yaxshi hamkorimiz bor. Eco Comfort degan jamoa mana shu hamma kelgan spikerlarimizga hadya berishadi. Mashina haydaysa? Yo, mashina hali yo'q lekin. GM ham bitta hadya mashina qilib borsa bo'ladi. Bo'lmasa kabinetda ham yaxshi, xudo xolasa. Mashina hadya qiladigan hamkorlar bo'lsa, kelinglar, biz spikerlarga bittadan mashina hadya qilamiz, xudo xolasa. Sizlarga hammalarga rahmat. Keyingi mana shanba kunga albatta tavsiya qilamiz Ulug'bek aka nimalari, treninglari, chunki kaliber zo'r. Bundan umid qo'yishga bir sababchi bo'ladigan uchrashuv bo'ladi va qolgan tadbirlarda ham kelinglar. Akukalarni, sheriklarni, yaqinlarni shu manfaat topayotgan bo'lsanglar, albatta tavsiya qilinglar, kelinglar, xursand bo'lamiz. Hammalarga rahmat. Salomat bo'linglar. Temurbekka rahmat.